Bugungi masterklassimizni boshlashimizdan oldin aloqani tekshirib olsak, rasm ko'rinayotgan bo'lsa, bir raqamini yuboring chatda. Agar ovozim zo'r eshitilayotgan bo'lsa va sizga yoqadigan bo'lsa, 2 raqamini yuboring va ovozim ham, ko'rinishim ham a'lo tarzda bo'ladigan bo'lsa, chatimizda 3 raqamini qoldirsangiz juda ham minnatdor bo'lamiz. Kecha duch kelgan muammolarimizga bugun duch kelmasligimiz uchun yana bir marotaba eslatib o'taman, bu oddiy dars emas. Yoshim katta bo'lsa ham ingliz tilini o'rgana olamanmi degan savolga, undan tashqari vaqtim kam bo'lsa ham o'rgansa ingliz tilini bo'ladimi degan savolga va nega tushunaman lekin gapira olmayman degan savollarga javobdir. O'shanga iloji qadar tayyor bo'lsangiz, daftaringlarni, ruchkalarni olinglar, iloji boricha note taking esingizdan chiqmasin va boshidan oxirigacha ham ko'rish ham esingizdan chiqmasin. Kecha kirganlar o'zlari ko'rdi. Mutlaqo bepul platformamizga ega bo'ldi. Va sizga ham eslatib o'taman, shu masterklassni boshidan oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, bepul 60 kunlik kino ko'radigan, onlayn darsliklar ko'radigan, undan tashqari kvizlar va mashqlar bajaradigan platformaga 60 kunga mutlaqo bepul tarzda ega bo'lasiz. InGame 2025 promo kodi bilan yana bir marotaba qanaqa qilib buni ishlatishni oxir-oxirida eslatib o'taman. Bugun ikkinchi kungi mavzumizga ham yetib oldik. Yodlashdan gapirishgacha ingliz tilini haqiqiy hayotda ishlatishni o'rganamiz. Speaking kuchaytirish, tilni tushunib, lekin gapira olmaslik muammosini yechamiz. Kimda shunaqa muammolar bor? Keling o'zi shu savoldan boshlasak. Ingliz tilini nega o'rganamiz? Maqsadingiz nima? Ingliz tilini o'rganishingiz uchun maqsadingiz nima? Bitta yozing. Misol uchun speakingimni rivojlantirmoqchiman. Ikkinchi institutga kirmoqchiman. Uchinchisi kasbim bor, lekin maoshimni oshirmoqchiman. Bu narsa uchun ingliz tili kerak, ingliz tili sertifikati kerakmi? Mana shu hamma variantlarni yozib chiqsanglar juda ham minnatdor bo'lardik. Birinchi boshlashimizdan oldin sizlar o'zingizlarning maqsadinglarni bilib oldinglar, lekin maqsad qo'ygan bo'lsangiz, sizga speakerni eshitganingizda bu bola kim ekan, o'zi bu boladan nima kerak ekan deb o'ylayotgan bo'lsangiz, shu narsani ham tushuntirib o'tsam. Mani ismim Matt. Mavlana Abdulaziz Doniyor o'g'liman. Nimaga Matt? Because I was mad about English. I am mad about English. Chunki men ingliz tilini sevaman. Men 10 yildan beri dars berib kelaman va mendan ortiq o'quvchilarga ingliz tilida gapirishga, institutga kirishga va kasbi bor bo'lsa ham lavozimini oshirishga, maoshini oshirishga yordam bergan o'qituvchi hisoblanaman. Nizomiy litseyda o'qiganman, pedlitseyda, undan tashqari Jahon tillari universitetini bitirganman. Ya'ni 7 yillik obrazovaniyaga egaman deylik. Va undan tashqari men ham sizga o'xshagan o'quvchi sifatida ingliz tilida gapirishga qo'rqaman, lekin shu oxiri mana shu metodikalarni ishlatib, oxiri speakingimni ham rivojlantirganman, institutga ham kirganman, lavozimni ham, maoshimni ham oshirganman. O'shanga biz ham shu narsalarni ishlatib ko'ramiz. Yoshim katta, o'rgansam bo'ladimi deb o'ylaydigan bo'lsanglar, xavotirga o'rin yo'q. Mani o'quvchilarimning yoshi 5 yoshdan 63 yoshgacha bo'lgan va hammasi A nuqtasidan B nuqtasigacha bemalol yetib borishgan. Keling biroz InGame haqida ham gapirsak. InGame bu nima? InGame onlayn maktabi. 3 yildan beri biz o'quvchilarimizni ingliz tiliga o'rgatib kelamiz onlayn tarzda. Va buning qulayliklari va InGame'ning o'zining unique saytlari nima deb o'ylaydigan bo'lsanglar, tushuntirib o'taman. Birinchidan 10 mingtadan ortiq o'quvchilarga biz dars berib bo'lganmiz va ular o'zining rezultatiga yetishib bo'lgan. Undan tashqari bizning InGame onlayn maktabimizda biz platformaga egamiz. Platformamizda filmlarni ingliz tilida ko'rish mumkin, onlayn darsliklarni ko'rish mumkin, undan tashqari mashq va kvizlarni ham bajarish mumkin. Ayniqsa, yana bir marotaba eslatib o'taman, agar siz shu masterklassni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, shu platformaga 60 kunga mutlaqo bepul tarzda ega bo'lasiz. Undan tashqari bizning InGame onlayn maktabimizda bitta emas, ikkita emas, 3 ta instrument o'qituvchi sifatida birinchisi onlayn o'qituvchi, haftasiga 3 martadan 6 martagacha darslarimiz bor. Undan tashqari bizning assistentimiz bor, kecha gaplashganmiz, to'g'rimi? Ebbinghaus curve haqida gaplashganmiz. Miyangizdan chiqib ketmasligi uchun, analiz qilishingiz uchun, esingizda tutish uchun bizda assistent o'qituvchilarimiz ham bor. Haftasiga bir mahal sizga qo'ng'iroq qilib, nimani tushundingiz, nimani tushunmadingiz shu vaqt davomida deb tekshirib chiqadi va tushunmagan narsangizni yana boshidan tushuntirib o'tishadi. Undan tashqari 1,5 marotaba ingliz tilini biz tezroq o'rgatamiz. Hamma yoqda darajalar bitta daraja 3 oydan 4 oygacha bo'ladigan bo'lsa, bizda bor yo'g'i 2 oy mobaynida bunda vaqt ham, pul ham kamroq sarflaysiz. Va yana bir marotaba aytmoqchi edim, eslatib o'taman.
Bizning sahifalarimizga follow, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida obuna bo'lib qoling. Instagramda ham bormiz, In-Game School, undan tashqari In-Game Play English degan sahifamiz Telegramda bor va In-Game School YouTube'da ham sahifaga egamiz. Agar ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz va iloji boricha ingliz tiliga to'liqli kontent ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qolish esingizdan chiqmasin. Endi bu shuncha maqtanib gapirdi, lekin foydasi qanday bo'ladigan bo'lsa-lar, sizga yana bir bitta narsani ko'rsatish niyatidaman. Bu odamlar shunchaki rasmlarni qo'yib qo'ymaganmiz, bular hammasi bizning ex-former o'quvchilarimiz. Bularning hammasini birlashtiradigan yagona bitta narsa vaqti kam bo'lgan oilasi, oilaviy, kasb-hunarli, vaqti kam odamlardir, lekin hammasi o'zining natijasiga yetgan va A nuqtasidan B nuqtasigacha umuman shunaqa deylik, without any hesitation, hech qanaqa muammosiz, without any problem A nuqtasidan B nuqtasigacha yetkazganmiz. Va mana shunga isbotimiz ham bor. Keyingi slaydimizda ko'rsatishimiz mumkin. Ko'p o'quvchilarimiz, asosiy o'quvchilarimiz nega kelishadi? Faqatgina speakingni rivojlantirish uchun, lekin ingliz tilini yodlagandan keyin dunyo qarashi ham o'zgaradi. Dunyoni ko'rgisi keladi, travel qilgisi keladi. Undan keyin lavozimini oshirgisi keladi. Institutga yana bir marotaba kirgis niyatida keladi va uning uchun ularga sertifikatlar kerak. Ko'rib turishingiz mumkin, CE4 sertifikati ham bor. Undan tashqari hamma o'zini dreamlarida ko'radigan, tushlarida ko'radigan IELTS sertifikati ham bor va bunda ham to'xtamaganmiz. TOEFL sertifikatiga ham ega o'quvchilarimiz bor. Yana bir marotaba eslatib o'taman, agar siz bu master-klassni boshidan oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, bitta sovg'a emas, naqd ikkita sovg'aga ega bo'lasiz. Bu mutlaqo bepul platformamiz. Aslida bu pullik narsa, lekin siz uchun master-klassni qilganingiz uchun 2 oy mobaynida siz mutlaqo bepul tarzda ishlatishingiz mumkin va undan tashqari stikerlar, triggerlaringizni qo'yish uchun, ingliz tilini samarali tarzda o'rganishingiz uchun stiker pack ham sizga beramiz. Bugun nimalarni ko'rib chiqamiz? Tushunaman, lekin ayta olmayman. Shu muammo kimda bor, menda bor deydigan bo'lsanglar, yozib chiqinglar. Yana boshqa muammolarni ham eslatib o'taman. Qaysi muammo sizda borligini yozib izohlarda yozish esdan chiqmasin. Gapirishdan qo'rqish, shunaqa muammo ham bor, o'zimda juda ham ko'p bo'lgan. Sekund gapiraman, lekin fikrlar adashadi. Shunaqasi ham bo'lib turadi, chakashib ketishimiz mumkin. Miyada javob bor, lekin til yetmaydi. Shunaqa muammo ham bor, bunga ham yechim topamiz va uzoq fikrni ushlay olmayman, ya'ni fokusni yo'qotaman. Shu muammoni ham bugun biz hal qilamiz. Yodlashdan gapirishgacha ingliz tilini real hayotda ishlatish master-klassimizga tayyor bo'lsangiz, iltimos izohlarda ha degan javobni yoki yes sir, yes degan javobni yozib qoldiringlar. Iltimos, biz ham bilaylik, siz tayyorsiz, siz fokusdasiz, siz bizni tinglayapsiz. Keling, birinchi muammo haqida gapirsak. Birinchi muammo bu tushunaman, lekin gapira olmayman. Ko'pchilik ingliz tilini eshitganda tushunadi, lekin gapira olmaydi. Nega? Shu narsa haqida gapirsak. Birinchi sabab, ingliz tilini o'qib tushunasiz, lekin produce qilishga o'rganmagansiz. Va nimaga? Tushunish va gapirish ko'nikmasi bu miyadagi turli zonalardir. Nima degani bu? Bizda ikkita skilllarimiz bor. Bu productive skills and inductive skills. Ya'ni inductive bu informatsiyani o'qish, informatsiyani qabul qilish va productive informatsiyani yaratish, ya'ni gapirish yoki yozishdir. Demak, shunaqa muammoga duch keladigan bo'lsangiz, muammo haqida qaysi muammo haqida gapiramiz? Tushunaman, lekin gapira olmayman. Siz productive skilllaringizni hali ustida ishlamagansiz. Biz ko'proq inputni mashq qilganmiz, lekin outputni mashq qilmaganmiz. O'qish va tinglash so'zlarini passiv tanib olishni rivojlantirganmiz, lekin ularni faol ravishda xotiradan chiqarib gapirishni o'rganmaganmiz. Miya so'zini biladi-ku, lekin uni tezda eslab gapirishga o'rganmagan. Shu narsani miyamizni esingizdan chiqmasin. Agar kecha ham master-klassimizda bo'lgan bo'lsangiz, biz nimani o'rgatdik? Miyamizni aldashni, o'zimizga bo'lgan ishonchni o'stirishni va samarali tarzda ingliz tilini o'rganishni biz o'rgandik va bugun ham albatta miyamizni aldashga harakat qilamiz. Birinchi yechim bu output bloklar, mini speaking. Qanaqa qilib u narsani bajaramiz degan bo'lsanglar, hozir tushuntirib o'taman. Har bir inputdan keyin 10-20 soniyalik mikro javob berishimiz shart. Input nima degani? Hozirgina tushuntirib o'tdim. Bizda productive skill bor, inductive skill bor. Agar ma'lumotni oldingizmi, o'sha ma'lumotni ishlatishga o'sha zahot harakat qilamiz. 10 soniya, 20 soniya
davomida. Misol uchun cross so'zini olaylik. Cross degan bo'lsa, ko'p odamlar har xil перекресток deyishi mumkin yoki cross yana nima bo'lishi mumkin? Bu crescent deb o'ylashi mumkin, x bo'lishi mumkin, lekin yoki nimadirni x qilib chiqarib tashlash, lekin cross sifat tarzida ham ishlatishimiz mumkin. Bu juda ham jahli chiqqan degan ma'noda ishlatiladi. Shu narsani informatsiyani olishimiz bilan biz yana o'shani outputga o'tkazamiz. Ya'ni degani o'sha so'zni ishlatamiz. Misol uchun cross jahldor tushundik, u narsani tushundik va o'sha zahot biz practice qilamiz. I am cross now because you were absent yesterday at my master class. Ya'ni men juda ham jahldorman chunki kechagi master klassimda sen yo'q eding. Boshqa unaqa qaytarilmasin. Eshitdim, aytdim qoidasi majburiy. Ya'ni eshitdingizmi, yana qaytadan qaytardingiz. Eshitdingizmi, qaytardingiz. Produce qilish esdan chiqmasin. Kuniga 3-5 marta qisqa gapirish mashqlari. Shuna narsani kuniga 3 martadan 5 martagacha ham qiladigan bo'lsangiz, unaqa ko'p vaqt olmaydi, esingizdan chiqmasin. Esingizda bo'lsa kecha trigger haqida gaplashdik. Trigger nimaligini iltimos izohlarda yozib qoldiring. Tushunmaganlar tushunib olsin. Agar tushunmasa shunda ham biz yana tushuntirib o'tamiz. Bu qaysidir odatga kirgan bizning aktivityamiz, ya'ni tishni tozalash, har kuni tozalaymiz. Liftni ko'tarilish, liftni pastga tushish, mashina haydash yoki mashinada yurib kelish. O'shanga biz 3 daqiqadan 5 daqiqalik, 1 daqiqadan 3 daqiqalik yoki 3 daqiqadan 5 daqiqalik mashq unga bog'laymiz va o'shanda bizning miyamiz esida qoladi. Shu mashqni bajarayotgan, shu bir odatni bajarayotganimizda miyamiz aytadi: "Hey, mashq qilmayapsan, ingliz tilini o'rgan" deb o'zi eslatma qilib, ham sizga yodlashga, esingizda qolishingizga shu mashq bilan bog'lab, langar sifatida fokusingizni o'shab, esingizdan chiqartirmaslikka yordam beradi. Shu narsani triggerlarimiz bilan bog'laydigan bo'lsak, kecha o'rgangan rezultatimiz a'lo tarzda bo'ladi. Hozircha hamma narsa tushunarlimi? Iltimos izohlarda hamma narsa tushunarli bo'ladigan bo'lsa yoki nimadirni boshidan tushuntirib eslatish kerak bo'ladigan bo'lsa, iltimos izohlarda yozib qoldiring. To'ppa-to'g'ri shohmalik odatlar desa bo'ladi. Mutlaqo to'g'ri gapiryapsiz. Demak, outputni faollashtirishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri shunchaki faollashtirmaymiz, ularni yana trigger langarlarimizga ulaymiz. Esingizdan chiqmasin, shunchaki input qo'yamiz, ammo joyida output qilib ketamiz. O'shani triggerga qo'yib, ertalab turdingiz, tishingizni tozalayapsiz, so'zlarni bundoq qaytardingiz, u bilan gap tuzishingiz shart yoki kamida uni output qilib pronounce qilishingiz shart. Yana boshidan uni aytishingiz shart. O'shanda miyangizdan chiqib ketmaydi, ham gapirishni ham o'rganasiz. Miyangiz ham ko'nikadi. Nafaqat men ma'lumotni olaman, balki ma'lumot chiqarishni ham o'rganadi. Chiqarishim kerakligini biladi. Yana bir marta aytaylik, agar speakingda shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, tushunaman lekin gapira olmayman deydigan bo'lsa, shu gaplarni o'rganayotganingizda endi gapirishni boshladingizmi, bir marta o'qidingizmi yoki bir marta yozib ko'rdingizmi, o'sha so'zni produce qiling, output qiling, o'zingiz talaffuz qiling va o'sha bilan gap tuzib ko'rishingiz ham mumkin. Triggerga qo'shib, qaysidir odatingizga qo'shib qiladigan bo'lsangiz, misol uchun har safar ko'chaga chiqib kelasiz, sayrga. Ishlaysiz, ko'p o'tirasiz, har bir soat chiqib 5 daqiqa sayrga chiqasiz. O'sha 5 daqiqalik sayr mobaynida uni ishlatadigan bo'lsangiz, miyangizdan hech qachon chiqib ketmaydi va ularni produce qilishni ham o'rganasiz. Tushunarlimi? Langar, to'ppa-to'g'ri. Bu langar trigger ishlatish esingizdan chiqmasin. Langar bu fokusingizni bitta joyda o'shatib turadigan narsa. Ya'ni odatga bog'laymiz va o'shanda o'sha narsalar ham, yodlagan narsalarimiz ham esimizdan chiqmaydi va yodlash ham sistemamiz buzilib ketmaydi, intizom buzilmaydi. Writing haqida ham ma'lumot bering. Faqat writing haqida ma'lumot bera olmaymiz, chunki nega bugun speaking haqida gaplashyapmiz. Bugun master klassimizning mazmuni shunaqa deylik. Bu speaking, bu gapirish. Ajoyib. Tushunganlar ko'p. Kelinglar davom etsak. Ikkinchi muammo, siz nima deyishni bilasiz, lekin tanangiz go'yo muzlab qoladi. Shunaqa narsa ham bo'ladi. Bu nimaga bo'ladi deb o'ylaydigan bo'lsangiz va faqat menda shunaqa bo'ladi deb o'ylaydigan bo'lsangiz, noto'g'ri fikrlaysiz, chunki bu narsa juda ham ko'p odamlarda uchrashadi. Nimaga u? Yoki xatolar bu xavf. Miya shunday deb hisoblaydi. Nimaga unaqa deb hisoblaydi degan bo'lsa, unga sabablar har xil bo'lishi mumkin. Kimdir ustingizdan kulgan yoki yoshligingizdan sizga o'rgatishgan xato qilsang bu noto'g'ri, xato qilsang 2 olasan degan miyamizda qolib ketgan shunaqa psixologik travmalarimiz bor. Bu narsani davolashning yagona yo'li hozir tushuntirib o'tamiz. Amigdala xatoni xavf sifatida qabul qiladi. Amigdala bu bizning miyamizning bir qismidir. Yurak urishi tezlashadi, organizm himoya rejimiga o'tadi. Shunaqasi ham bo'ladi. To'g'rimi? Xotirlanganingizdan o'zingiz sezasiz, yuragingiz duk tez urishni boshlaydi. Nima deyishni javob berishga qo'rqyapsiz. Negaki xato qilib qo'yaman deb.
limbik tizim obro' ketmasin deb, ya'ni xato qilsam obro'yim tushib ketadi, xato qilsam boshqa odamlar men haqimda nima o'ylaydi deb o'ylab, stress paytida birinchi o'lchaydigan narsa bu chet tili, ya'ni gapira olmay qolasiz. Yana bir marta eslatib o'tadigan bo'lsam, misol uchun xavfli holatga tushib qoladigan bo'lsangiz ham, yo kimgadir yordam kerak, mana ko'rib turibsiz, odam hushsiz yotibdi, unga yordam kerak, lekin yordam berishni bilasiz qanaqa qilib, lekin dovdirab qolasiz. Xuddi shunaqa narsa miyangizda ham shunaqa fikrlar ham paydo bo'ladi, o'shanga ham to'xtab qolasiz va gapira olmaysiz. Bunga yechim qanaqa? Xavfsiz muhit plus xatolarni tahlil qilish. Tahlil degani analiz qilish, to'g'rimi? Shu analiz qilishni ham oshirib yuborish kerak emas. Nimagaligini hozir tushuntirib o'taman. Ruxsat berilgan xatolar iliq zona. Iliq zona nima degani? Biror bir do'stingiz bilan yoki hamkasbingiz bilan yoki farzandingiz bilan yoki qo'shningiz bilan umuman farqi yo'q, kim bo'lsa ham bo'ldi. O'tirasizlar va bu inson bilan xato qilish mumkin. Xato qilsangiz hech kim sizni jazolamaydi, ustingizdan kulmaydi. Masxara qilmaydi. O'shanaqa odamni 100% toping. Unaqa odam har birining hayotida 100% bor. Yaqin do'stingiz bo'lishi mumkin, do'gonangiz bo'lishi mumkin, akangiz, ukangiz, singlingiz, yana kim bo'lishi mumkin? Farzandingiz ham bo'lishi mumkin. Va ular bilan speaking practice-ni qiling. Qanaqa qilib? Kichik guruhlarda va sodda dialoglar bilan mashq qilish. Yana bir marotaba eslatib o'tiraman. Bitada o'tirib, dissertatsiya haqida mana kimdir aytdi, PhD ga tayyorgarlik ko'ryapman, PhD haqida gapirmanglar, professor gapiradigan narsalarni ishlatmanglar. Hali voqli. Har urinishda faqat bitta xatoni belgilab borish. Bu nima degani? Gapiryapsiz, xato qilayotganingizni sezyapsiz, lekin yagona bittagina xatoga ahamiyat bering. Nega? O'sha xatoni to'g'rilaganingizdan keyin boshqa o'sha xato agar yana qayta uni to'g'rilaydigan bo'lsangiz, u xato keyin paydo bo'lmaydi. Shunaqa qilib xatolar kamayib boradi va miyangiz ham tushunadi. Shuncha gapirgan bo'lsam ham bor yo'g'i bitta xato qildim-ku deb qo'rqmay qoladi. Murakkablik darajasini asta-sekin oshirib borish. Bu ham juda ham muhim. Esingizdan chiqmasin, sport zalga ham chiqayotganimizda mushaklarimizni rivojlantirish uchun biz nagruzka stressni ham ko'paytiramiz. Til o'rganishda ham xuddi shunaqa narsa. Boshida bitta xatoga ahamiyat berasiz, keyin ikkita xatoga ahamiyat berishingiz mumkin rezultatni tezlashtirish uchun, lekin mengiz ko'nikib qoladi. Xato qilish bu odatiy holat deydi va xato qilishdan qo'rqmaydi. O'shanda gapirishga ham qo'rqmaysiz. Gapirish nima deyishni bilsangiz, bemalol o'sha speechni produce qilishga ko'nikib qolasiz. Ikkinchi yechimimiz bu mind map va mind map nima uchun va kerak va qanday u ishlatiladi. Kerakli shu narsa haqida ham gapirsak. Mind map bu g'oyaning vizual kartasi. Bilasizlar, miyamiz nafaqat informatsiyani quloq bilan emas, balki ko'z bilan ham qabul qiladi hamda esda tutadi va hammada har xil. Kimdir qo'shiqlarni yaxshiroq esda tutadi, kimdir rasmlarni esda yaxshiroq tutadi. Mind map shu narsani rivojlantirish, ko'z bilan ma'lumotni saqlash va esdan chiqarmaslikka yordam beradi. Bu qanaqa qilib qilamiz? Klaster nimaligini hamma biladi yoki bilmasanglar hozir aytib o'taman. Markazda bitta asosiy so'zni yozamiz va atrofiga misollar, assotsiatsiyalar va holatlarni yozib chiqamiz. Misol uchun yozdingiz. Kelinglar oddiy soda qilib tushuntirib beraylik shu gapni. Apple yozdingiz. Apple endi bu hamma biladigan so'z, lekin kelinglik endi Apple so'zini bilmaysiz deb tasavvur qilib ko'raylik. Apple yoniga bittagina so'z qilmaysizda, so'z birikmalarini yozib kelasiz. Misol uchun Apple qanaqa bo'lishi mumkin? Apple can be sour, Apple can be sweet. Ya'ni u nordon bo'lishi mumkin, u shirin bo'lishi mumkin. Apple yoki yoniga a green apple, a red apple, ya'ni yashil olma, qizil olma deb yozib chiqamiz. A big apple, a small apple, katta olma, kichkina olma deb so'z birikmalarini yozib chiqamiz. Buni foydasi nima? Bir mavzuga tegishli so'zlarni tez faollashtirish. Ya'ni gapirayotganingizda hozir biz aytdikki, bizda muammo qanaqa? Gapirishdan qo'rqamiz. Bu narsa uje gap tuzayotganligingiz uchun qo'rquv ham asta-sekin kamayib boradi. Fikrni yo'qotmasdan gap tuzishni yengillashtiradi. O'shanda fokusni ham yo'qotmaysiz. Qanaqa ishlatiladi? 2 daqiqa bor yo'q vaqtingiz ketadi. Mavzu tanlaysiz, 6 ta shoxcha chizasiz, har biri bo'yicha bitta ikkita gap aytishingiz mumkin. Ya'ni o'shani ham triggerga bog'lab qo'ysangiz, misol uchun obedga tushlik vaqti ovqatlanib o'tiribsiz, shunchaki bitta qog'oz oldingiz, qanaqadir mavzu tanladingiz yoki so'zni tanladingiz, yoniga mana shunaqa klaster yozib chiqdingiz, bitta qaradingiz, bo'ldi. Shu o'sha narsani ham kechqurun ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Shu ham sizga yordam beradi. Yana bir marotaba eslatib o'taman. Birinchi muammo, tushunaman lekin gapira olmayman. Birinchi muammo, uni qanaqa qilib hal qilamiz? Har bir yodlagan so'zingizni, o'qigan so'zingizni o'sha zahot, darhol o'sha so'zni ishlatamiz. Gap tuzishga harakat qilamiz yoki hech bo'lmasa so'z birikmasini qilamiz. Mana shunaqa mind map ham ishlatishimiz mumkin. Ya'ni
invite degan so'zni yodladingiz, prosta invite degan so'zni o'qidingiz, shunchaki invite qilmaysiz, shunchaki gap tuzib ketasiz. Bilasiz, o'zingiz subject, verb, object shu bir formulani ham 2 kun oldin kanalimizda bo'lishdik. I invite people, I invite friends, I invite my family. Men oilamni taklif qilaman, men do'stlarimni taklif qilaman, men odamlarni taklif qilaman. Ikkinchi muammo, agar siz gapirishdan qo'rqadigan bo'lsangiz, muhitingizni o'zgartiring. Bitta odam toping yoki GPT toping. GPT nima qilishingizdan qat'iy nazar doimo sizni support qiladi, doimo yoningdaman, qo'rqma do'stim, xato qilish bu odatiy holat deb tushuntirib, psixologik tarafini oshiradi va o'shanda xatodan kamroq qo'rqasiz va faqatgina bittagina xatoga ahamiyat beramiz, bittagina xatoni analiz qilamiz. O'shanda xato ko'payib ketdi deb shov-shuvlik miyamizga ko'rmaydi va o'shanda gapirishga ham qo'rqmay qo'yamiz. Va mind mapni ham ishlatinglar. Bitta so'zni o'rtaga yozib, atrofida yana so'zga to'liqli boshqa frazalarni ham yozasiz. Misol uchun endi apple, green apple, red apple, small apple, big apple, sour apple, delicious apple, sweet apple, sour apple deb yozib chiqamiz. O'shanda ham variantlarimiz ko'proq bo'ladi. To'xtamasdan gapirishga variantlarimiz ko'p bo'lganda, biz gapirishga qo'rqmaymiz, chunki yana boshqa optionlarimiz ham bor, variantlarimiz ham bor. Kelinglar shu uchun keyingi muammo haqida gapirsak. Sekin gapiraman, fikrim chalkashib ketadi. Shunaqa muammoga ham duch kelamiz. Shunaqa odamlar bormi? Oranglarda iltimos izohlarda yozsanglar. Bormi shunaqa odamlar? Chunki mana o'zimda shunaqa muammo bo'lib turadi. Misol tariqasida aytaman, hozir ham o'zbek tilida gapirayotganimda miyamda hamma narsa chalkashib ketyapti. Chunki o'zbek tilida gapirishni boshlaganimga unaqa ko'p vaqt bo'lmagan. Asosan ingliz tilida va rus tillarida gapirar edim. Uyat, lekin afsus shu rost. Gap boshlaysiz, oxiri yo'qolib qoladi. Sababini kelinglar ko'raylik. Chunki kechga ham eslatib aytdim, muammoni sababini ko'radigan bo'lsak, o'sha muammoni ildizi bilan yo'q qilishimiz mumkin. Sababini tushunmaydigan bo'lsak, bu shunchaki vaqtincha painkiller, dori ichgandek hodisa bo'lishi mumkin. Gapirish shablonlari yo'q. Gapirish shablonlari yo'q. Mana shu narsa ham juda ham muhim. Kechagina sizlarga 2 kun oldin sizlarga shablon jo'natdim. Esingizda bo'lsa, gap tuzinglar deb. I subject do verb something. Because I do something. Ya'ni men nimadir qilaman, chunki men nimadir qilaman degan gapni tuzishimiz kerak edi. Misol uchun, I drink water. Men ichaman suvni because it's healthy. Chunki bu foydali. Shunga o'xshash shablonlarni ishlatishimiz kerak va bundan tashqari boshqa shablonlar ham bor. Gapingizni boshlash uchun, vaqtingizni ketkazmasligingiz uchun, o'sha paytda yana o'zimizning holatimizni yo'qotib, yana xato qilolmay sekin javob bera olman deb panikaga tushmasligimiz uchun biz boshqa shablonlarni ham ishlatishimiz mumkin. Misol tariqasida buni yechimini hozir yana beraman. 20 ta 30 ta tayyor konstruksiya tayyorlab qo'ying. Iloji qadar osonroq konstruksiya tanlang. Men hozir bu yerda juda ham oddiy konstruksiya tanlamadim, chunki kimgadir tanilgan bo'lishi mumkin, qiziqarliroq bo'lsin deb biroz qiyinrog'ini tanladik. Kelinglar shu narsa haqida gapirsak. Savol sizga berishda sразу же konstruksiyangiz bor. Sizni fikringizni so'rashyapti. Fikringizni aytishdan qo'rqmasligingiz uchun va gapingiz miyangizdan chiqib ketmasligi uchun asta-sekin gapni boshlab qo'yamiz. Gap shundaki, the thing is, I like my audience. Gap shundaki, men o'zimning auditoriyamni yaxshi ko'raman. Yoki the reason why, sababi shundaki, the reason why I teach English because I like it. The reason why I teach English, I just like it. Ingliz tilini sababi shundaki, ingliz tilini nega o'rgataman? Chunki menga shu narsa yoqadi. What I mean is, demoqchimanki, I mean it's not a problem. Men aytmoqchimanki, bu muammo emas. Shuni muammo deb o'ylagan bo'lsanglar, bu muammo emas. Fokusni yo'qotmaslik juda ham oson narsa. Shu konstruksiyalarni ishlatsanglar. Nimaga unaqa deb o'ylaydigan bo'lsanglar, chunki ingliz tilida gapirayotganingizda siz butun bitta formulani olib, butun bitta to'liq gapni tuzib gapirmoqchi bo'lasizlar. Lekin kelinglar shu narsani aytib ko'rsak. Men sizlarga savol berdim, misol uchun. Men sizlarga savol berdim. Hozir shu savolga javob berasizlar va bitta protsessini tekshirib ko'ramiz. Siz ingliz tilini necha yildan beri o'rganyapsiz? Faqat raqamini yozmang, to'liq javob bering. Men ingliz tilini shu payt davomida o'rganyapman deb misol tariqasida javob bering.
Siz ingliz tilini necha yildan beri o'rganyapsiz? 3 yil bo'ldi, har yili 2 haftadan o'rganaman. Shu muammoni ham hal qilishga harakat qilamiz. Xo'pmi? Ko'rdingizmi? Endi men sizlarga savol beraman. Men o'ylab ko'ringlar o'zingizlar. Men sizlarga savol berganimda bittada butun gap paydo bo'ldimi yoki galma-gallan so'zlar paydo bo'ldimi? Ishonchim 100% komil. Siz savol berayotganimda butun bir mana shunaqa gap javob beraman deb javob bermaysizlar. So'zlarni o'zi qayta asta-sekin kelaveradi. Mana birinchi so'z ketdingiz, mana men 2 yildan beri ingliz tilini o'rganaman desangiz bo'ladi. Lekin bitta gap sifatida mana shu miyada paydo bo'lib qolmaydi. Nega? Chunki struktura tayyor. O'zbek tili strukturasiga ko'nikib qo'yansizlar yoki rus tili strukturasiga ko'nikib qo'yansizlar, lekin ingliz tili strukturasiga ko'nikmagansizlar. Shuni subject, verb, object deb ishlatadigan bo'lsanglar, ya'ni subject birinchi o'rinda biz nimani qo'yamiz? Kim degan savolga javob beradigan gapni qo'yamiz, ya'ni otni qo'yamiz. Kim? Misol uchun Islom. Mening og'aynim Islom. My friend Islam. Nima qiladi? Ingliz tili o'rganadi. My friend Islam learns. Nimani o'rganadi? O'sha object qo'shamiz English. My friend Islam learns English every day. Ko'rdinglarmi? Oddiygina struktura bilan gapni tuzib ketamiz. Shu formulaga, shu strukturaga ko'nikib qoladigan bo'lsanglar, muammo bo'lmaydi, fikrlarni yo'qotmaysizlar, yana panikaga tushib qolmaysizlar va miyangizdan o'sha gaplar chiqib ketmaydi. Shablonlarni ishlatinglar. Shablonlar juda ham muhim. Agarda misol uchun nima javob berishni bilmasanglar, boshida mana shu konstruksiyalarni ishlatsanglar bo'ladi. Yana bitta shu muammoni hal qiladigan yechim bu cold speaking drills. Cold speaking drills bu qanaqa? Qaranglar, hozir men sizlarga berayotgan metodlarim hammasi bir-biriga o'xshashi mumkin, lekin ularning kichkina farqi bor va o'sha har bitta farqi har xil muammolarni hal qiladi. O'sha farqlariga ham ahamiyat beringlar, iltimos. Speaking drill qanaqa qilamiz buni? Cold speaking drill. Mavzu oldidan tayyorlanmaydi. Negaki savol kelganda spontaneous, kutilmagan holatda savol keladi bizga. O'shanga mavzularni tayyorlamanglar, ya'ni bitta mavzuni tanlamanglar. Shunchaki ko'p mavzularni spiskini olinglar va tayyor bo'lganingizda shunday qolasizlar, ko'zlarni yumib, bundoq qilib bitta mavzuda to'xtaganingizda o'sha mavzu misol uchun bo'lyapti nima? Sport bo'lyapti. Siz 30 soniyadan 60 soniyagacha gapirasiz. O'zingizni temp bir xil bo'ladi. Qanaqa gap tuzishingiz mutlaqo farqi yo'q. Asta-sekin oshirib, levelni ham oshirib, qiyinchiligini ham oshirib, asta-sekin qo'shib ketaveramiz. Misol tariqasida aytaman, mana sportni tanladik, to'g'rimi? I like sport. I do sport every day. I do sport indoors and I do sport outdoors. I do sport alone and I do sport with my friends. Sport is healthy. Sport is very important. O'shanga o'xshab 30 soniyadan 60 soniyagacha tinmasdan gapni tuzishga harakat qilasiz. O'zingizlarni majburlashingiz shart. O'zimizning komfort zonamizdan biroz chiqishga majburmiz, chunki til o'rganish shunaqa prosesdir. Любой narsani o'rganish shunaqa prosesdir. Agar birov nuqul komfort zonamizda qotib, "Men bilmayman" deb o'tiraversak, til hech qachon o'rganmaydi, hech narsaga o'rgana olmaymiz. Tushunarli, ha? Bu maqsadimiz nima? Miyaning darrov gapirish refleksi ishga tushirish. Birinchi gap nima bo'ladi? Blokni yo'qotish. Ya'ni miyamizni ham ko'niktiramizki, savol keldi, refleks tarzida yana tezroq javob berish va birinchi gap nima desam ekan, ikkinchi gap nima desam ekan degan odatni yo'q qilishdir. Ideal emas, oqim muhim. Tushunarli-a? To'g'ri, to'xtamasdan asta-sekin bitta tempda olib ketaverasizlar. Xato qilsanglar, muammosi yo'q, bittagina xato ruxsat berilgan. Yana o'zingizlarni mashina birlashtirib, toxic friend bilan emas, ya'ni nuqul sizni ustingizdan kuladigan yoki noto'g'ri gapiradigan do'stingiz bilan emas, balki sizni tushunadigan odam bilan o'tirib, asta-sekin qiladigan bo'lsangiz, ham panikaga tushmaysiz, ham nima desam ekan deb javob bermaysiz va shunda strukturasi ham miyadan chiqib ketmaydi. Ya'ni avtomat tarzda shuni ritm orqali paydo bo'ladi shu gapingiz. Mashqlar davomiy bir xil bo'lishi kerak, format o'zgarmaydi. Kecha ham shu narsa haqida gapirdik. Esingizda bo'lsa, biz formatni, odatlarni o'zgartirishimiz kerak emas, chunki shu narsa odat sifatida odat bo'lib qolishidan keyingina faqat biz rezultatni ko'ramiz. Odat yo'qmi, intizom yo'qmi, rezultat ham bo'lmaydi.
ko'p vaqt ishlatishganini men so'ramayapman bu narsani. Shunchaki keldinglar, o'tirdinglar, o'zinglar bilan o'zinglar ham gapirishinglar mumkin. O'zinglarni majburlinglar 30 soniyadan 60 soniyagacha gap tuzishga bitta mavzuga. Qanaqa gap bo'lishidan qat'iy nazar. Xato qilsanglar ham bo'pti. Noto'g'ri so'z ishlatsanglar ham bo'pti. Oxiri keyin analiz qilib olasizlar. O'shani rekorderga yozib olsanglar, diktofonga yozib oladigan bo'lsanglar, undan ham zo'r. Savollar bormi? Savollaringiz bor bo'ladigan bo'lsa, iltimos yozib yuboringlar. Bu motivatsiya degan gapmi? Yo'q, bu motivatsiya degan gap emas. Bu motivatsiya emas. Ko'pincha holatlarda biz nimaga gapira olmaymiz? Mana hozirgina biz eslatib o'tdik, to'g'rimi? Sekin gapiraman, fikrim chakalashadi deyapmiz. Uni qanaqa qilib to'g'rilaymiz? Shablon qo'yib to'g'rilaymiz. Shablon gapni mana misol uchun the thing is the reason why boshida uje gapiradigan gapimiz bor. O'shanga ham biz asta-sekin aytdik. Speech qanaqa paydo bo'ladi? Gapingiz qanaqa bo'ladi? So'zma-so'z paydo bo'ladi. Bitta butun bitta gap miyangizda paydo bo'lib qolmaydi. O'shanga ko'p kutmaslik uchun, gap savol berganimizda ham 5-6 soniya o'ylab keyin javob bermasligimiz uchun biz shunaqa shablonlarni ishlatamiz. Undan tashqari biz nima qilamiz? 30-60 soniya o'zimizdan tinmasdan bitta oqimni ishlatib, tinmasdan gapirtiramiz. Nega? Albattaki shu odatga kirish uchun, refleks sifatida paydo bo'lishi uchun. O'shanda biz strukturasiga ham ko'nikamiz, chunki ingliz tili, rus tili, o'zbek tillaridagi strukturasi mutlaqo har xil. Shu strukturaga ko'nikamiz va u bunaqa keyin muammo tug'dirmaydi bizga. Savollar bormi? Motivatsiya bitta bo'ladi, keyin yo'q, oqim esa doimo bir xil. Shu narsa ham to'g'ri, shu fikrlashingiz ham to'g'ri. Endi motivatsiya kechagina aytib o'tdik. Biz perfect kunni kutib o'tirmaymiz, bir ajoyib kunni kutib o'tirmaymiz. Shunchaki bu narsalarni odatga kirgizamiz. Shu narsa odatga kirganda ham ko'proq gapirishga va fikrlarimizni osonroq qanaqadir izohlashga ko'nikib qolamiz biz. Misol uchun yana kelaylik, aytaylikki, mana ko'p gapirmaydigan odam, shunaqa odamlar borki, maksimal darajada introvert, maksimal darajada odamlarga gapirishni yaxshi ko'rmaydi. Savol beradigan bo'lsangiz, javobini ham qiyin beradi. Nega deb bo'ladigan bo'lsangiz, shunchaki buni miyasida fikr yo'q, buni aqlsiz yo'q, bunaqa emas. Chunki odatda ko'p gapirish odatga kirmagan, strukturasi yo'q. Fikri bor bo'ladigan bo'lsa, o'sha fikrni shakllashtirishni bilmaydi. Oqim nima degani? Oqim bu temp degani, tinmasdan ishlash degani. Olib ketish uchun so'z boyligi kerak-ku. Yo'q, to'g'ri, olib ketish uchun so'z boyligi kerak. Lekin kamida ishonchim 1000% komil, siz ham 100 ta inglizcha so'zni bilasiz. Go, eat, jump, think. O'sha gaplardan boshlang. Asta-sekin triggerlarga bog'lab, yangi so'zlarni yodlang va so'z boyligini ham asta-sekin oshiring. Boshqa ilojisi yo'q. Biz aytdik kecha, esingizda bo'lsa, 7 ta odatni tanlaymiz. Har kuni biz qiladigan odat. Bu ertalab turdingizmi, kravatingizni to'g'rilab olasiz, uxlagan joyingizni to'g'rilab olasiz, to'g'rimi? Nonushta qilyapsiz, tishingizni tozalab olasiz, liftda tepaga tushib, pastga tushib olasiz, ko'chaga sayrga chiqib olasiz. Mana shu sayrligi biriktiringlar. O'shanda miyanglar ham ko'nikib qoladi. Ingliz unda qaraydigan bo'lsanglar, bir kun davomida ham ingliz tili ko'payadi. Bitada 1-2-3 soat shug'ullanganingiz yaxshiroqmi yoki kun davomida bir-biringizga eslatib, esdan chiqib ketmaslik uchun bu scientific fact, olimlar tushuntirgan, psixologlar bu narsani tekshirgan. Qanaqa qilib miyamizda ma'lumot qoladi. Qanchalik ko'p vaqt ketkazishdi emas, qanchalik necha marta bu narsani qilishimizga iborat bu narsa. Va iloji boricha orasidagi intervalni ko'paytirishimiz kerak. Hozir yodladingiz 10 daqiqadan keyin 1 soatdan keyin 2 soatdan keyin 6-9 soatdan keyin 1 kundan keyin 3 kundan keyin 6 kundan keyin 1 oydan keyin qaytaradigan bo'lsanglar, shunchaki qaytarsanglar, gap tutsanglar, o'shadan qaytardinglar, aytdik, input qildikmi, sразу же output qilamiz. Qaytardikmi, yana gap tuzib ketamiz, sразу же. O'shanda gapirish qobiliyati ham paydo bo'ladi va so'z ham miyangizdan chiqib ketmaydi. Faqat yodlash emas, kerakli joylarda ishlatishni bilish kerak-da. Men sizga aytib o'taman, hayotingizda ingliz tili 100% uchragan, 100% biladigan so'zlaringiz juda ham ko'p. Ishonchim bu narsaga komil. Bunaqa odamning o'zi yo'q. Mana onam ham ingliz tili o'rganmaganlar, yoshlari 54 da, lekin baribir bilasizlarmi, nemis tilini yodlaganlar baribir ingliz tilida so'zlarni biladilar, harakat qiladilar. Shunchaki farqlari nimadaki, menga gapirayotganda harakat qiladilar ingliz tilida gapirishga. Uyalmaydilar, qo'rqmaydilar, chunki o'g'lim ustidan kulmaydi va qarabsizki, ancha-muncha yaxshiroq gapiradilar. Input output nima? Input bu ma'lumotni ichimizga olish, bu degani o'qish va saqlashga harakat qilish, output bu narsani produce qilish, ya'ni bu narsani gapirish, bu narsani og'zaki holda gapirish. Shunchaki ichingizda, mana shunaqa ekan deb ketish emas, balki shu narsani o'sha joyda practice qilish. Kamida talaffuz qilish shu so'zni.
shu output hisoblanadi. So'z boyligi oshiruvchi metodlardan ham kecha ham eslatib o'tdik. Shularni ham bugun ham aytamiz. Yetarlicha no fluently gapira olmayman. Mana shu narsani speakingdan oldin yozib olaman. Shu narsa mutlaqo noto'g'ri. Ko'ryapsizmi, siz o'zingizni miyangizni ko'niktirib qo'yasiz. Qaranglar, miyamiz reflekslarga, qanaqadir odatlarimizga qarab ishlaydi, to'g'rimi? Shunaqa odamlar bor, voqliroq turadi. Shu voqli turadi. Budilniksiz ham o'zi voqli turishi mumkin. Negaki shu narsaga o'rgatilgan, shu narsaga ko'nikkan, tushunasizmi? Odatga kirgizib bo'lgan. Xuddi yoki kimdir kuniga 2 mahal ovqatlanadi, kimdir 4 mahal ovqatlanadi. Organizmimiz shunaqaki, nimani ko'p qiladigan bo'lsa, shu narsaga ko'nikadi. Biz ham shu narsani, shu praktikasini hayotimizda ko'paytirishimiz kerak. Aytasiz, muammo menda gapirishda deysiz, lekin baribir men sizga vaqt beradigan bo'lsam, bitta tempda baribir gap tuza olasiz-ku. To'g'ri, boshida 30 soniyada 3 ta gap tuzarsiz yoki 2 ta gap yoki bitta gap tuzarsiz. Mana shu narsani har kuni qiling, ishonchim komil. Bir haftada siz 2 ta gap qilasiz. 2 haftada 4 ta gap qilasiz va 3 haftada ishonchim komil, mana shu 1 daqiqada 6 ta gap tuza olasiz. Shunchaki odatiga kirgizish kerak bo'ldi. Eng muhimi odat, boshqa narsa muhim emas. Ahamiyatga ega emas. Bu misol uchun yangi ishga joylashganingizda, boshida kelganingizda hech narsani bilmaysiz, lekin o'sha narsani ko'proq qilib, oxiri a'lo tarzda bajarishga o'rganasiz. Mana shu stop yonmasligi uchun biz mana shu stop yonganda ham u 10 daqiqa yonib turmaydi-yu, yozib o'tganingizda ham paydo bo'ladi-yu. O'shani yozmasdan produce qiling. Xato bo'lsa ham, 1 daqiqa bo'lsa ham, kuniga har kuni qiling, bo'ldi, muammo bo'lmaydi. Mana shu narsani ko'proq qiling, har 1 soat o'zingizga timer qo'yib qo'ying, budilnik qo'yib qo'ying. Eslatma qilsin sizga. Mana shu gap tuz bo'ldi, srochniy gap tuz, mana shunaqa so'zlaringizni listi bor, oldingiz tanladingiz, gap tuzdingiz. Bo'ldi, muammo bo'lmaydi o'sha. Vaqt o'tadi, strukturaga ko'nikib qolasiz. Mana shu aytaman, yana shablonlarni ishlatasiz. The reason why, masalan uchun so'z chiqib ketdi sizda nima bo'lsin? Scream bo'la qolsin, baqirmoq. The reason why she screamed, okay, the reason why I screamed, sababi shundaki, nega men baqirdim, the reason why she screamed, nega u baqirdi, she was afraid, u qo'rqqan edi. Asta-sekin o'rganamiz, esingizdan chiqmasin. Bittada agar imkoniyatim bor bo'lganida hammalarga ingliz tilini sotgan bo'lardim. Shunda miyadan disk sifatida chiqarib, miyaga tiqib qo'yishni. Lekin uning ilojisi yo'q. Odatga kirgizmasak, umuman ilojisi yo'q. Kelinglar 4-muammo haqida gapirsak. Kir bor, lekin til ulgurmaydi. Til chakrashib ketadi, ulgurmaydi. Ichida javob bor, lekin og'ziga chiqmaydi shu narsa. Mana misol uchun mana shu ham stop sifatida qabul qilinishi mumkin. Bu narsa qanaqa qilib yechiladi va buni sababi nima? So'zlar kirish tezligi past. Ya'ni mana shu so'zlar miyaga kelishi juda ham past. So'zlar miyada tarqoq saqlangan, so'z, obraz, grammatika, holat orasida aloqa yo'q. Ya'ni uni aloqasi yo'q, aloqador joyi yo'q. Ajin so'z yotib qo'ygansiz bo'ldi. O'shanga ham masalaga aytaman, mind map qilayotganman. O'shanda ham bitta so'zni eslamaysizlar, so'z birikmalarini eslaysizlar. So'zni topish uchun energiya ko'p ketadi. Ya'ni bitta so'zni o'tirib qolasizlar, bitta so'zni ko'p eslab o'tirasizlar. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Mana qaranglar. Bu nima degani? Kognitiv bog'lanish nima va stress uni qanday buzadi? Shu kognitiv bog'lanish va stress shu narsa so'zlarni esdan chiqarib ketishga yoki so'zlarni ko'p vaqt mobaynida eslashinglarga olib keladi. Bu kognitiv bog'lanish bu yo'l. Misol uchun mana ko'rasizlar, uydan kelishinglar uchun qanaqadir yo'ldan yurib kelishinglar kerak. Bitta uydan o'tasizlar, qaysidir mashinadan oldidan o'tib ketasizlar yoki qaysidir daraxtdan oldidan o'tib ketasizlar. Miyada ham xuddi shunaqa proses. So'zdan ma'noga, ma'nodan konstruksiya aytishga mana shu bog'lanish buzilgan, bog'lanish yo'q. Bog'lanish qancha mustahkam bo'lsa, so'z shuncha tez chiqadi. Buni ham yana qanaqa qilib o'zgartiramiz? Buni ham odatga kirgizib, qanaqa qilib odatga kirgizamiz? Chunki odatda bizda faqat so'zlar yodlash bo'lgan, so'zni qaytarish yoki grammatika yodlash bo'lgan, lekin shu narsani gapirish odatga kirmagan. Qaranglar, assotsiatsiyalar va kontekst. Shu narsa birinchisi. Biz bu narsani yodlayotganimizda va o'sha narsani assotsiatsiyaga bog'laydigan bo'lsak, ancha-muncha yaxshiroq miyamizda saqlanib qoladi. Assotsiatsiya nima degani? Bu ya'ni emotion, emotsiyas, yechim. So'zni vaziyat, hissiyot yoki tasvir bilan bog'lash kerak. Misol uchun, masalan, aytaylik, 40 daqiqa oldin masalan bitta so'z aytdim. Jahldor, juda ham jahldor bo'lish. Qanaqa bo'ladi ingliz tilida? Yozinglar, esingizda qoldimi, yo'qmi? Angry. Yo'q, faqat angry. Mana angry bu just a simple word. Cross dedim. Cross bu faqat yo'ldan o'tish emas yoki krestik bilan chizib chiqarib yuborish emas. Bu balki juda ham jahldor bo'lish hamdir.
Furiousga o'xshagan gap nimaga esingizdan chiqib ketdi o'sha narsa? Agar mana shu gapni siz emotsiyaga bog'lab gap tuzganingizda, misol uchun qachon oxirgi marta siz jahldor bo'ldingiz? Men kecha jahldor bo'ldim, chunki svet o'chib qoldi. Shuncha harakatimiz bekordan bekor bo'lib ketdi deb o'ylaganimda jahlim chiqib ketdi. Misol tariqasida aytaman. I was angry because I had no electricity yesterday. Kecha svet yo'q edi, o'shanga ham juda ham jahldordim. Angryni crossga o'zgartiramiz. I was cross yesterday because I had no electricity. Shu narsa esimda qolishga yordam beradi va mana shu ko'ryapsizlarmi, bittigina so'z kelmayapti-da, o'shani emotsiyaga bog'layapmiz, qanaqadir holatga bog'layapmiz. U ham trigger sifatida mana shu yaxshi bog'lanuvchi bo'lyapti. 3 ta mini kontekstdan foydalanish. Yana kontekstdan ham foydalanishga harakat qilaylik. Nafaqat emotsiyalar, balki kontekstlarda, ya'ni holatlar yoki har xil so'z birikmalari. 24 soatdan keyin qisqa faollik bilan tekshirish. Ya'ni faqat bir kun qilib bo'ldi, tashlab ketmaymiz, keyingi kun ham o'sha narsani eslab ko'rishga harakat qilamiz. Va qanchalik o'sha emotsiya kulgili, esda qoladigan bo'ladigan bo'lsa, shunchalik shu so'zni ham esdan chiqarmaysiz. Agar so'zlar kirish tezligi past bo'ladigan bo'lsa, o'sha so'zni emotsiyaga bog'lab qo'ying va o'sha so'zlar tezroq miyangizga kelishni boshlaydi. Hozircha hamma narsa tushunarlimi? Kelinglar yana bir marta tekshirib olsak. Alisa bilan sinab ko'rsachi, Alisa bilan sinab ko'rsachi. Alisa bilan sinab ko'rishni boshqa, undan oldingi o'rgatgan metodlarni sinab ko'rganingiz yaxshiroq. Agarda muammo aynan fikr bor, lekin til ulgurmaydi, ichimda javob bor, lekin og'izga gap kelmaydi degan bo'lsanglar, o'shani emotsiyaga ko'proq so'zlayotganingizda emotsiyaga bog'laylar. O'shanga o'xshash emotsiyaga ham duch kelganingizda so'z tuzish ancha-muncha osonlashadi. Chunki o'sha emotsiyalarga birlashib bo'lgan o'sha emotsiya bilan birga. 5-muammoga ham o'tsak. Keraklik so'z kech esga tushadi. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Ya'ni esdan umuman chiqib ketmaydi emas, kech esga tushadi, ko'p vaqt olib qo'yadi esga kelishi. Gapirayotgan paytingiz kerakli so'z 3-5 soniyadan keyin xayolga keladi. Misol uchun, I had an exam today deyiladi and 5 out of 5 correct answers deyapsizlar. 5 dan 5 ta savoldan 5 tasini to'g'ri topdim demoqchisizlar. Lekin shu joyda 5 tadan 5 ta to'g'ri javob topdim deganingizda o'sha got so'zi esingizdan chiqib ketadi. O'rniga misol uchun receive ham kelib qolishi mumkin. Ya'ni I got 5 out of 5 correct answers deyish o'rniga I received 5 out of 5 correct answers deyishni ham mumkin. Bu noto'g'ri hisoblanadi, chunki receive bahona bilan ishlatmaymiz biz. Sabab tezlikni oshirishga mashqlar yo'q. Mashqlar qilinmagan. O'zingizni majburlamagansiz tez javob berishga. Majburlamagansiz, bir marta harakat qilgansiz, o'xshamagan, qo'rqib qolgansiz, bo'ldi. Yana shu narsaga qaytmagansiz. Lekin yana boshlaymiz. Misol uchun, siz sportsmensiz, lегкий atletika bilan shug'ullanasiz. Yengil atletika bilan shug'ullanasiz, tez yugurishingiz kerak. Bu narsani qanaqa qilib oshirasiz? Yagona yo'li buni yanada tezroq yugurish. Va o'shani sekundamer bilan, timer bilan ham tekshirib ko'rasizlar, qanchalik tez yugurdinglar, to'g'rimi? Bu yerda ham xuddi shunaqa mashqlarni timerga qo'yib qilmaslik. Ya'ni timerga qo'ydingiz, mash payt ichida misol uchun men 10 ta gap tuzishim kerak. 10 ta gap tuzishim shart. O'zimizni majburlaymiz. Xato bo'lsa ham hech qisi yo'q. Keyingi safar o'sha xatosiz chiqadi 100%. Chunki mana shu tezlik sizlarga odatga kirib bo'lgan bo'ladi. Sizlar o'sha tezlikdan qo'rqmaysizlar. O'shanga xatolar ham asta-sekin kamayadi. Vaqt bosimi yo'q, ya'ni vaqt bosimini sezmaysiz. Kutib turadi javobim bilan. Deb o'tirasizlar, bechora suhbatchi, bechora ingliz kutib o'tiradi. Miya esa so'zni tezroq chiqarishga harakat qiladi. Retrieval skill praktikada yo'q. Retrieval skill nimaligini hozir o'rganamiz. Yechim speed retrieval mashqlari. Buni qanaqa qilib qilamiz? Qaranglar, 30 soniya qo'ydinglar, 30 soniyami 60 soniya qo'ydinglar, 20 ta gap topdinglar. O'sha 20 ta gap bilan siz misol uchun 20 ta gap tanladinglar, o'sha 30 soniyami 60 soniyami o'shga limit qo'yasizlar. Mana shu gap bilan men 10 ta gap, 20 ta gap, 30 ta gap tuzaman deb. Iloji boricha tezroq. Shuni o'quvchilarim bilan birga ishlatganman, lekin men kartochkali ishlatganman. Sizlarga kartochkali ishlatish shart emas. Shunchaki GPT-ga ham kirdinglar, iltimos menga 30 ta eng tez ko'p ishlatadigan fe'llarni ber. Strukturaga o'zi asta-sekin ko'nikib olasiz. Demak, tezlikni oshirish kerak. So'zlar tezroq miyaga kelishi uchun o'zimizni push qilamiz. O'zimizni iloji boricha tezroq gapirishga harakat qilamiz. Boshida 1.5 baravar tezroq gapiramiz, keyin 2 baravar tezroq gapiramiz. Oxiri qarabsizki, menga o'xshab ingliz tilida ham, o'zbek tilida ham, rus tilida ham tezroq gapirasiz. Lekin
ishonchim komil. Ingliz tilida siz o'zbek tilida menga qaraganda o'zbek tilida gapirganimdan yaxshiroq gapirasiz. Tushunarlimi? Ya'ni yana boshidan eslatib o'tmoqchiman. Qaranglar, hozir savollar bormi? Birinchisi muammo. Tushunaman, lekin gapira olmayman. Shunaqa muammoni qanaqa qilib hal qilamiz? Har kuni gap so'zlayotganimizmi, uni talaffuz qilamiz, uni ishlatamiz. Output input qo'yamizmi, output ham qilishimiz shart. Kamida pronounce, ya'ni talaffuz qilamiz kamida. Gap tuzsak undan ham zo'r. Muammo o'shanda. Ya'ni tushunaman, lekin gapira olmayman. Ikkinchisi, muammo gapirishdan qo'rqaman, ya'ni bitta do'st topamiz, u bilan gapirsak bo'ladi va u sizni hech qachon urishmaydi. GPT bo'lishi mumkin, GPT bilan gapirishingiz mumkin, u narsani ham ko'rsatishimiz mumkin. Va undan tashqari mind mapni ishlatamiz. Mind mapni qanaqa qilib ishlatamiz? Bitta so'zni o'rtaga yozib, yoniga so'z birikmalarini yozamiz. Yana bir marta eslataman. Apple qanaqa? A green apple, a red apple, a huge, a small apple, a big apple, a sour apple, a sweet apple, a tasty apple, a healthy apple. Shunaqa narsalarni yozib chiqamiz. Shu narsa ham yordam beradi. Uchinchi muammo, sekin gapiraman, fikrim chalkashadi. Chalkashib ketadi. Chalkashib ketmasligi uchun biz tayyor shablonlarni ishlatamiz. Tayyor shablon bu etdik. Subject, verb, object. Kim nima qildi, qachon kim bilan? Ya'ni I opened the door 2 minutes ago. Man kim opened ishini ochdi. Opened ochdim nimani? Ishini the door qachon? 2 minutes ago. Va undan tashqari anaqa frazalarimiz ham bor. The thing is, the reason why, because, and deb ishlatib, anaqa frazalarni ham qo'shib boshni o'zida aytadigan bo'lsak, kutib ham qolmaymiz javob berishga. Shu narsalarni 30-60 soniya mobaynida qilamiz. Ya'ni mana shu shablonlarni ishlatib 30-60 soniya mobaynida biz ishlatamiz agar sekin gapirsak va fikrimiz chalkashib ketsa. Aynan chalkashib ketsa shu narsani qilamiz. 30-60 soniya haqida bittagina oqim bilan, asta sekin bittagina temp bilan olib ketamiz. Muammo to'rtinchisi, fikr bor, lekin til ulgurmaydi. Bu narsada nima qilamiz? So'zlar yechimi qanaqa? So'zni vaziyat, hissiyot yoki tasvir bilan bog'lash. Ya'ni emotsiyalarga bog'lab qo'yamiz. Agar mana yana bir marta aytaman. Fikringiz bor, lekin ulgurmaysiz. O'sha fikringizni, o'sha so'zlaringizni emotsiyaga bog'lab qo'yadigan bo'lsangiz, keyingi safar ham o'sha emotsiyani ta'riflayotganingizda bu nafaqat so'z, harflar miyangizda paydo bo'lmaydi, o'sha emotsiya bilan birga, qaysidir holat bilan birga shablon sifatida ham chiqib keladi. 5-muammomiz bu keraklik so'z kech esga tushadi. Ya'ni bitta kerakli so'zni 3-5 soniya qilasiz. Bu narsani yana timer qo'yib, o'zingizni push qilasiz. Iloji boricha tezroq gap tuzishga, iloji boricha tezroq gapirishga harakat qilasiz. Hozir savollar bormi? Sizlarni o'rganish uchun qaysi kitoblarni tavsiya qilasizlar? Tavsiya qiladigan kitobim ko'p, maqsadingizga qarab tavsiya qilish mumkin. Bu Solution bo'lishi mumkin, bu xuddi o'sha eski Hathaway bo'lishi mumkin agar beginner bo'ladigan bo'lsangiz. Agar so'z boyligini oshiraman deydigan bo'lsangiz, bu reading bilan taalluqli kitoblar olishingiz mumkin. Yoki vocabulary in use, essential vocabulary in use Macmillan'niki olishingiz mumkin. Men faqat eshitib tez o'rganaman, kitobdan o'qiy olmayman, ingliz tilini o'rgana olamanmi? 100% o'rgana olasiz, chunki baribir tilni o'rganayotganingizda ko'p odamlar gapirib o'rgatadi va siz shuni narsani tinglab o'rganishingiz mumkin. Lekin bu narsa sizga beradigan maslahatim nafaqat слуховую память, зрительную память тоже нужно увеличивать, ya'ni nafaqat eshitish bilan eshitib tushunadigan qobiliyatni, balki ko'rib o'rganish qobiliyatini ham oshirishingiz kerak. Buni ham odatga kiritib faqat. Nafaqat eshitib, balki ko'rib. Bir safar harakat qilib ko'ring, tovushni o'chirib, faqatgina subtitrlar bilan o'rganishni harakat qilib ko'rishga. Ulgurmayman, chunki map tuzib olishga ulgurmayman. Ishoning, map tuzishga sizga juda ham ko'p vaqt ketmaydi, shunchaki 5 daqiqa vaqtingiz kerak. Har kuni 5 ta so'z yodlaydigan bo'lsangiz, kuniga 5 ta odat emas, balki vaqt toping, 5 daqiqadan o'sha so'zlarni to'ldirib map qilib oling. Bo'ldi, ularni qaytarasiz, ularni output qilib talaffuz qilasiz. Agar ulgurmayotgan animada qaysidir keyin yodlab bo'lganingizdan keyin ko'rib olsangiz, ularni sekin ishlatasiz. Timerga qo'yib, o'zingizni push qilasiz tez gapirishga. Agar misol uchun so'z esdan chiqib ketib, umuman kelmayotgan, miya chalkashib ketayotgan bo'lsa, iloji boricha vaqt qo'yib, o'sha vaqt mobaynida gap tuzishga harakat qilasiz, bitta oqim bilan shoshmasdan. Kelinglar 6-muammo haqida gapirsak. Gapirayotganimda bir fikrni uzoq ushlab tura olmayman, ya'ni ras fokus, ya'ni fokusingizni yo'qotasiz, fikringizni yo'qotasiz. Bu narsa nimaga bo'ladi? Gapirayotgan payt ma'no buzilib ketadi, gaplar uzilib qoladi. Misol uchun siz chet elga borib keldingiz va o'sha narsani aytib beryapsiz, lekin kutilmaganda bittada qanaqadir
rang haqida gapirib ketyapsiz. O'zingiz adashib ketdingiz, miyangizdan chiqib ketdi shu narsa. Chalkashib ketdingiz. Bu verbal working memory past deyiladi bu narsa. Past til bo'yicha ishchi xotira kuchsiz. Miya birdaniga ko'p elementni o'shab tura olmaydi. Ya'ni multifunctional qila olmaysiz shu narsani, ko'p narsalarni miya o'shab tura olmaydi. Ya'ni yana o'rganmagan. Chunki kuni bo'yi, yil davomida siz bittagina so'zni yodlagansiz, qaytarib o'zbek tili, ingliz tili, o'zbek tili, ingliz tili qilib o'rganasiz, lekin uni output qilmagansiz va o'sha gaplarni asta-sekin oshirishga harakat qilmagansiz. O'sha gaplarni qanaqa qilib uzun gaplarni qanaqa qilib oshirsa bo'ladi. Yechimi shadowing gaplar zanjiri. Shadowing nimaligini bilasizlar, bilmasanglar hozir tushuntirib o'taman. Bu hozirgina kimdir aytdi, tilni eshitib yaxshi o'rganaman deydigan bo'lsa, o'sha narsaga juda ham yoqadi. Qanaqa qilamiz bu narsani? Qaranglar, diktor ortidan takrorlash, shadowing, ya'ni diktor aytadi sizlarga. I was late home yesterday. Video ko'ryapsizlar. Pauza. I was late home yesterday. Qaytardingiz. Keyingisi. I had a lot of work to do. Mana qiladigan ishim ko'p edi. I have a lot of work to do deydilar. Undan keyin honestly I was very tired. To'g'risini aytsam, men juda ham charchagan edim deyapti. Yana pauza qildinglar, yana qaytaryapsiz o'shani. Honestly I was very tired. Endi qaranglar, 3 ta kichkina gap qaytardinglar o'sha shadowing bilan. Shu narsani yana bitta narsa qo'shamiz, zanjirlaymiz o'sha 3 ta gapni bittida. Stop qildinglar, harakat qilyapsizlar, bittida qaytaryapsizlar endi. I was late home yesterday because qo'shimchasini qo'shyapsizlar. Yana bitta qo'shimcha qo'shib o'sha gapni qo'shishga harakat qilyapsizlar. Ikkita gapni birlashtiryapsizlar. Because I had a lot of work to do. Menda qiladigan ishim ko'p edi deyapsizlar. Undan keyin yana bitta gap qo'shyapsizlar. And honestly, va to'g'risini aytsam, I was very tired. Men juda ham charchagan edim. Ko'ryapsizlarmi? 3 ta kichkina gap bo'ldi. O'shani katta gapga olib, bir kichkina qismini qaytardik. Undan keyin bittada birlashtirib, katta gapni qaytardik. Kechagi master klassimizda tushuntirib o'tirdik. Triggerlarni kirgizasiz. Ebbinghaus curve bo'yicha so'zlarni qaytarasiz, so'zlarni asta-sekin yodlaysiz va bugungi tushuntirganimda ularni sразу practice qilishga asta-sekin o'tasiz. Tushunmayotgan bo'lsangiz, kamdan kam ozginadan podkast eshiting, subtitrlar bilan birga tushunish uchun tushunmayotgan bo'lsangiz, so'z boyligini asta-sekin oshiring. Eng boshida so'z boyligini oshirishdan boshlang, undan keyin boshqa skilllarni ham qo'shib ketasiz. Ya'ni fikrlar orasida ko'prik qo'shish. Mana shu 3 ta fikr orasida siz asta-sekin ko'prik qo'shib kelyapsiz. O'sha so'zlarni bog'lab kelyapsiz. O'shandan keyin siz bitta gap emas, 3 ta kichkina gap emas, bitta katta uzun chiroyli gap tuzdingiz. Tushunarlimi? Savollaringiz bormi? Okay, sirli masalliq nima? Sirli masalliq bu intizom. Yagona narsa. Hayot shunaqa, nafaqat til o'rganish emas, bu intizom, faqat intizom. Masalani majburlab 2-3 soat qiynayman demayman, yana asta-sekin odat topinglar har kuni 1-3 daqiqadan shu bergan metodlarni qo'shib ketinglar. Agar shu narsani 100% bajarib rezultat ko'rmasanglar, men ismimni boshqa qo'yishga tayyorman, to'g'risi. G'aniboymi, ya'ni Vanichkami shunaqa ism qo'yishga tayyorman. Agar shu narsani qildim, lekin o'xshamadi degan bo'lsanglar, ishonchim 100% komil. Detektor iljiga anaqasiga qo'shib sizlardan so'raydigan bo'lsa, o'sha narsani 100% har kuni odatga kirgizib bajarmagan bo'lasizlar, 100%. 100% bu narsa ishlaydi. O'zim ustimda men sinab ko'rganman. Bekordan bekor ingliz tilida ravon tarzda gaplasha olmayman deb o'ylaydigan bo'lsanglar, shunchaki bu miyamga kelib qolgan deb o'ylaysizlar, noto'g'ri o'ylaysizlar. Men ham o'zbek oilada o'sganman, to'g'ri. O'rtoqlarim rus bo'lgan, lekin rus tilidan ingliz tiliga undan ham battar, undan ham qiyin u narsani tushunish. Zamonlarni ajratishga qiynalyapman. Yagona narsa shunchaki practice qilib, keywordlarga ahamiyat beringlar. Zamonlarning har bitta zamonning keywordlari bor, shu narsaga ahamiyat beringlar. Qaytariladigan bo'lsa bu present simple, shunaqa ko'rdinglar, har bitta mana shu keyworddan gap tuzdinglar. Keyin o'sha o'zingizlar tushunib qolasizlar, muammo bo'lmaydi. Zamon nechtasi hayotda ish etamiz, o'zi vashi ko'pu. Javnaqa ko'p emas, zamonimiz bor yo'q 3 ta, keyin zamonning shakllari bor. Shundan 12 ta, 12 ga ko'paytiradigan bo'lsak, u 20 dan oshiq bo'lishi mumkin passive voice bilan birga. U narsani o'ylamanglar-da, asta-sekin bitta zamonni o'rganib ketaveringlar.
muammosi bo'lmaydi. Keywordga ahamiyat beringlar, bo'ldi. Perfect continue zamonlariga qiynalaman man. Perfect continue zamonlariga qiynaladigan bo'lsangiz, shunchaki ularni yodlamang. Boshqa zamonlaringizni kuchliroq o'rganing. Undan keyin boshqa zamonlarga ham o'tishingiz mumkin. Yana savol bormi? 20 ta nechtadir degani og'aynim duxim tushdi. O'ylamang, zamon bor yo'q 3 ta. Zamon 3 ta, o'zbek tilida ham hozirgi, kelasi va o'tgan zamonlar bor. Keyin o'sha zamonlarning shakllari bor. Shakllarning logikasini tushunsangiz bo'ldi. Muammo bo'lmaydi, ishoning. Unaqa demotivatsiya qilmang, 20 tadan oshiq deb nima qilasiz o'zingizni qiynab. Unaqa qotirmaylar, hozir ingliz tilini tashlab yuboraman. Xotirga o'rin yo'q. 3 ta zamon, Ulug'bek, og'aynim, bor yo'g'im 3 ta zamoningiz bor, xotirga o'rin yo'q. Va zamonning shakllari bor, asta-sekin qo'shib o'rganib ketishingiz kerak. Bitida o'rganmang. Savollaringlar yo'q bo'lsa, yana bir marta samab qilamiz ham. Mana shu bor o'tgan narsalarimizni yana bir marta bor eslatib o'tsam. Muammo, tushunaman, lekin gapira olmayman. Qanaqa qilib hal qilamiz bu narsani? Har bir kuni inputdan tashqari output qilamiz. Ya'ni o'rganib o'tgan so'zimizni kamida talaffuz qilib, undan ham yaxshisi gap tuzib ketamiz. Qanchalik vaqt bu narsa olmasin. Yo'lda ketayotganimizda, taksida ketayotganimizda, avtobusda ketayotganimizda vaqtimiz ko'p bo'ladi. Shu vaqtni bekordan-bekor ketkazmaylikda, shuni foydadan ketkazib, agar tushunaman lekin gapira olmayman degan muammoni hal qilaylik. Keyingisi gapirishdan qo'rqish. Buni qanaqa qilib hal qilamiz? Yagona bittagina toxic friendlardan uzoqroq qochib, yagona yaxshi sizni tushunadigan do'stimizni topib yoki hamkasbimizni yoki opa, singil, aka, uka, qo'shnilarni topib, bular bilan practice qilamiz. Shunda ham topa olmayman, men odamlar bilan gaplashmayman, odamlardan nafratlanaman deydigan bo'lsanglar, unda ChatGPT doimo yordam berishga tayyor. Nima qilsangiz, nima qilganingizdan qat'iy nazar ChatGPT sizga aytadi: "Sen haqsan. Men seni qo'llab-quvvatlayman. Xavotirga o'rin yo'q" deydi. Va xatolaringizga, har bitta xatoyingizga ahamiyat bermang. Bor yo'g'i bitta xatoyingizga analyze qilib, uni bittagina xatoyingizga ahamiyat berib, bittagina xatoyingizni to'g'rilab keting. O'shanda xatoga ko'p urg'u bermaysiz, xato qilishdan qo'rqmaysiz. Xatolaringiz ham boshida ko'p bo'lsa ham kamayib qaraysizki, xato umuman qilmay qo'yasiz. 3-chi muammo bu sekin gapiraman, fikrim chalkashadi. Bu narsani qanaqa qilib yechamiz? Tayyor shablonlarni ishlatamiz. Subject to verb object, men qildim nima? I came home. Men uyga keldim. And open the door. Bo'lib ketyapti, anaqa yana bog'lab ketamiz, bog'lanuvchi, fikr chalkashmasligi uchun. And open the door. Then I cooked dinner. Keyin ko'ringlarmi, gaplar hammasi oson. Men uyga keldim, eshikni ochdim, ovqat tayyorladim. Then I went to bed. Okay, then I had a late night. Keyin men kech uyquga ketdim. Gaplar qiyin emas, oson gaplar. O'zingizlarni qiynamanglar, iltimos. Dissertatsiya ingliz tilida yozishga harakat qilmanglar. Keragi yo'q. Keyingisi yana bitta yordam beradigani bu mind map dedik, to'g'rimi? Mind map nima uchun edi? Mind map sekin gapiraman, lekin fikrim chalkashadi deganimizda mind map yozamiz. Oldik, iloji boricha variantlarimiz ko'proq bo'lish uchun shunchaki apple so'zini yodlamaymiz. Green apple, sour apple, big apple, small apple, tasty apple, healthy apple o'rganishni boshlaymiz. Hop, mind mapni iloji boricha ko'proq ishlatamiz. O'shanda kontekstda ham tushunishni o'rganasiz. Keyingi muammomiz bu fikr bor, lekin til ulgurmaydi. Fikringiz tez o'zgaryapti, lekin til ulgurmayapti. Bu narsadan nima qilamiz? Yechim kichkina kontekstlardan foydalanib 24 so'zni vaziyat, emotsiyaga qo'shib bog'lab, mana so'zlar yodlab olasiz. Misol uchun yana cross dedik yoki furious dedik yoki misol uchun hungry degan gap bor. Angry bor, hungry bor. Lekin hungry degan ham gap bor. Shu so'zni bilganmisiz, yo'qmi bilmayman-ku. Jahlingiz chiqib ketgan nimaga? Chunki qorningiz och. Qorningiz ochligidan jahlingiz chiqqan. Shu so'zni esingizga kelyapti. Uyga kelganimda ayolim ovqat tayyorlamagandi yoki uyga kelganimda ovqat yo'q edi, pul yo'q edi. Shu narsani deb siz juda ham jahldor edingiz. Juda ham jahlingiz chiqib ketgan edi. Uni annoyed, irritated, juda ham bu tayyor edingizki kimdirni qilishga. Shunaqa emotsiyaga eslab, mana misol uchun men kecha uyga kelganimda rostdan ham uyda ovqat yo'q edi. O'shanga meni jahlim shunaqa chiqib ketdi. I was really hungry. I was hungry so much when I came home yesterday because I had nothing to eat. Ya'ni men uyga kelganimda nimadir yeyishga umuman hech narsa yo'q edi. O'shanga qorim ochligidan juda ham jahlim chiqib ketdi deysiz. Emotsiyaga birlashtirib qo'yasiz va keyingi safar shu so'zni ishlataman deganingizda muammo bo'lmaydi. Miyangiz tezroq o'sha so'zni esga keladi. 5-inchisi kerakli so'z kech esga tushadi. Juda ham kech ko'p vaqt oladi. Nimaga? Chunki o'zimizni biz push qilmaganmiz, o'zimizga biz qanaqadir
davleniya bermaganmiz tezroq gapirishga, sekin gapirsak bo'ldi, qo'rqib tashlab ketaverganmiz. Shu narsani yaxshilash uchun sprint tushuntirdim, iloji qadar tezroq yugurishga harakat qilamiz biz. Shu narsani ham tezroq gapirishga harakat qilamiz. Bu safar yana timer qo'yamiz, lekin shunchalik bitta tempda gapirmayapmiz. Bu safar iloji boricha tezroq ko'proq deb tuzishga harakat qilamiz. Iloji qadar tezroq. Qarabsizki, boshida xatolar bo'ladi, lekin yana bittagina xatoga ahamiyat beramiz. Vaqt bilan qarayapsizki, 3 haftada xatolaringiz kamayib, tezligingiz oshadi. Ishonchim %1,000,000 komil. Va oxirgi gapirgan muammomiz bu nima? Bu nima dedik? Gapirayotganimda fikrni uzoq ushlab tura olmayman. Fikr mana shu miyamdan uchib chiqib ketadi, nima deyishni bilmayman. Nimaga bunaqa narsa bo'ladi? Chunki zanjirlik yo'q, fikrlarimiz uzun bo'lganligi uchun bizning miyamiz chalkashib ketadi. Shu narsani qanaqa qilib hal qilamiz? Shadowing plus shadowingga aniq qo'shib ketamiz. Gaplar zanjiri qo'shamiz. Nima degani? Yana video qo'yamiz, aytdim sizga. I came home late yesterday. Kecha uyga kech keldim. Siz pauzani bosdingiz, qaytardingiz. I came home yesterday. I came home late yesterday. Keyingi gapni qarab olasiz. Because I had a lot of work to do. Yana pauzani bosdingiz. I had a lot of work to do. Qiladigan ishim ko'p edi. Pauzani bosdingiz. Yana undan keyin 3-gapga o'tdi. 3-gapimiz bu nima? Honestly, I was very tired. Honestly, I was very tired. Keyin bittida mana shu 3ta gapni bog'lab gapirishga harakat qilamiz. I came home late yesterday because chunki I had a lot of work to do. Qiladigan ishim ko'p edi. And honestly, va to'g'risini aytsam, I was very tired. Shunaqa gaplar, savollar bormi? Lekin bitta narsaga maslahat bergandim. Motivatsiyaga qaramaymiz, mutlaqo Ilhom akaga qaramaymiz, ilhomni kutmaymiz, perfect dayni kutmaymiz. Biz faqatgina intizomga ishonishimiz kerak. Shunchaki har kuni 10 soat, 20 soat ishlatmang. Har kuni o'zingizga 7 marta, kuniga 7 marta odat topingki, shu odatni qilayotganingizda til o'rganishni ham imkoniyatiga egasiz. Misol uchun, kofe damlayapsiz, vaqtingiz bor, bemalol so'zlarni qarab qaytara olasiz. Shu metodlar va teoriyalarni asta-sekin qo'shib, odatga kirib bo'lgandan keyin, shakl bo'lib kirib bo'lgandan keyin faqat odatni biroz yana 1-2 oy ishlatib, yana boshqa odatni kiritamiz va shu bilan har bitta muammolarimizni yopamiz. Birinchi hozirgi muammolar bo'ladigan bo'lsa, shu odatlardan boshlang. Hozir yana biroz foydali ma'lumot beraman. Shu ma'lumotdan ham foyda olib ketishingiz mumkin. Ham mutlaqo bepul bizani perfect platformamizga ingliz tilida kino ko'rish uchun, mashq, kvizlar bajarish uchun va onlayn darsliklarni ko'rish uchun mutlaqo bepul 60 kunga ega bo'lishingiz mumkin. Agar shu vebinarni oxirigacha ko'rsangiz. Keling, keyingi mavzuga o'tadigan bo'lsak, endi agar siz o'ylaydigan bo'lsangiz, qanaqa qilib shu har bitta texnikalarni qanaqa qilib ishlatsam bo'ladi, baribir shuncha narsani tushuntirdi yoki shuncha ma'lumot berdi, zo'r ma'lumot-ku, lekin men baribir erinaman, qanaqa qilib qilishni bilmayman degan bo'lsanglar, in-game haqida eslatib, kimligimizni tushuntirib bersam. Siz vaqtingiz yo'q, oilaviy yoki ishingiz juda ham ko'p bo'lgan insonsiz. Aynan shuning uchun in-game jamoasi ertalab 10 dan kechqurun 11:30 gacha, ya'ni 13,5 soat mobaynida dars beramiz. Onlayn tarzda, xohlagan shakli tarzda. Guruhimizda bo'lsa, misol uchun guruhlarimiz ham juda ham katta emas, 14 ta odamdan ko'p bo'lmaydi. Agar kichkinaroq guruhda o'qiyman desangiz, unga ham tariflarimiz bor. Agar bitta o'qituvchi bilan o'qiyman deydigan bo'lsangiz, unga ham tarifimiz bor. Haftasiga 3 mahal o'qimayman, haftasiga 6 mahal o'qimoqchiman deydigan bo'lsangiz, unaqa variantimiz ham bor. Lekin joyingiz qayerda joylashgan, bo'pti men kelaman deydigan bo'lsanglar, shoshib qolmanglar. Bu 21-asr kelib o'tirishingiz shart emas. Vaqtni sarflamaylik deb shu narsaga onlayn tarzda o'rganinglar. Esingizdan chiqmasin, bizda dunyoning 17 ta nuqtasidan o'qiydigan 100 dan ortiq o'quvchilarimiz bor va ingliz tilini o'rganish ular uchun mutlaqo muammo emasdir. Va yana nimaga bo'pti, xo'p shu vaqt qulay ekan, joyi qulay ekan, xohlagan joyimda o'qiyman, yana qanaqa qulayliklar bor deydigan bo'lsanglar, yana bir marotaba eslatma qilmoqchiman, bizda bitta emas, naqd 2 ta o'qituvchi plus yana speaking assistantimiz ham bor, Jumavoy degan. Ya'ni Jumavoy bilan bemalol speakingni practice qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari assistentimiz haftasiga bir mahal sizga telefon qilib, nima mavzularni o'tdingiz, nimani tushunmadingiz, nima esingizda qoldi, mana shuni qaytaring, mana shuni qaytarmang, mana shuni qiling deb sizga navigate qilib, eslatib, tushuntirib, yana chaynab yutib yuborishingiz uchun
tashlab ketadi va undan tashqari 1,5 soat mobaynida haftasiga 3 mahaldan 6 mahalgacha darslarni o'tishingiz mumkin. Endi savolga ko'p beriladigan savollarga kelsak, dars vaqtlari qanday? 10 dan ertalab, 10 dan kechqurun 11:30 gacha. Demak, ya'ni sizga juda ham qulay. Agar men hozir ingliz tilini darajamni bilmasam, o'zim uchun darajamni qanday tanlashim mumkin deydigan bo'lsanglar, bu narsa ham muammo emas. Bizning Telegram kanallarimizda hozir ko'rasizlar, mana shu yerda ham havola paydo bo'ladi. Bizning assistent, bizning jamoamizga shunchaki yozib qo'ysanglar, men o'zimni levelimni bilmayman, qaysi guruhga yozilishni bilmayman deydigan bo'lsanglar, o'zimiz aloqaga chiqib, darajangizni aniqlab, qulay vaqtni tanlab, qulay tarifni tanlab, oxiri o'zimizni o'quvchimiz qilib A nuqtasidan B nuqtasiga mobaynida sizni qo'ldan o'shab, chaynab og'zingizga solib qo'yamiz, yutib olsangiz bo'ldi. Undan keyin yoshim 30 da bo'lsa ham o'rgana olamanmi? Va bu savolga ham javobim 100% ha, 63 yoshda bo'lgan ham o'quvchim bo'lgan va ingliz tilini samarali o'rgangan, unga kerakli darajagacha. Agar Toshkentda istiqomat qilmasam, shu kursda o'qishim mumkinmi? Shu kursda 100% o'qishingiz mumkin. Xohlagan joyingizdan, xohlasangiz Qoraqalpog'istondan, xohlasangiz AQShdan, xohlasangiz Afg'oniston yoki ya'ni bilmayman, Afrikadan o'qisangiz ham bo'ladi. Men ingliz tilini umuman bilmayman. Sizning kursingiz menga qanday yordam beradi? A nuqtasidan B nuqtasigacha yana bir marta qaytaraman. Qanaqa maqsadingiz bor bo'lsa, o'sha maqsadingizgacha olib borib berishga bizning miyamiz ham, shunaqa zo'r ishlangan mashina metodikalarni ishlatgan platformamiz ham, bizning programmamiz ham, metodikalarimiz ham hammasini ishlatib sizga A nuqtasidan B nuqtasiga maqsadingiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar yetib olib borishga qurbimiz yetadi. Bilimimiz ham hamda undan tashqari experience ham bor. Til alamay qoldim. Kurslaringiz offline ham bormi? Yo'q, afsus kurslarimiz offline tarzda o'tmaydi, faqat online tarzda o'tadi. Endi mana shu perfect kursni sizlarga ta'riflab berdim. Shunaqa ajoyib kursga savol, nech pul to'lagan bo'lardinglar? O'zingizlar til o'rganib olsanglar, ishonchim komil 100%, bir marta emas, 2 marta emas, 3 marta harakat qilib ko'rgansizlar, har xil pul narx to'lagansizlar. Shunaqa zo'r kursga platformasi bor. 2 ta o'qituvchi plus speaking assistenti bor. Undan tashqari haftasiga 3 mahal yana bir marotaba bir mahal sizga telefon qilib ahvolingizni so'raydigan assistent hamda platformada kino ham ko'rish mumkin. Xohlaganingizcha video darslarni ham boshidan ko'rish mumkin, ichingizdan chiqib qolgan bo'lsa va boshqani ham mana shu spaced repetition ni ishlatib o'rganishingiz uchun shunaqa perfect kursga nech pul to'lagan bo'lardingiz? Kelinglar shu narsani ko'rsam. Bizga qisqa donda aytsanglar, shu 2 kun mobaynida master klassga kirganinglar bo'ldi. Nima deb o'ylaysizlar? Master klassimizda yoqdimi? Undan foyda oldinglarmi? Master klassimizdan qanaqadir foyda oldinglarmi? Yozib bersanglar. Savollaringizga javob oldinglarmi? Yozib bersanglar. Shu narsani o'ylayotganinglar qadar kelinglar shu narsani biz siz aytishingiz mumkin, bu bola faqat bizga maqtamoqda aytadi deyishingiz mumkin, lekin aslida biz sizga rezultatni ko'rsatib bersak, bizning o'quvchilarimiz qanaqa rezultatga yetib borgan. Ingliz tili o'rganaman deb o'ylamagandim. 3 oy oldin menga juda ham ingliz tili ishim uchun kerak bo'ldi, lekin barcha o'quv markazlari ishim tugaguncha yopilar ekan. Hamma o'quv kurslarida yosh bolalar bor ekan va bu menga juda ham noqulaylik tug'dirdi. Men Instagram sahifalarida Engame o'quv kursini ko'rib qoldim. Menga juda ham yoqdi. Men u o'quv kursiga yozildim. Darslar kechki vaqt 8 dan keyin guruhimizda o'zimizga o'xshagan ishli, oilali insonlar o'qirkan. Ustozimiz Boburbek ham juda ham muomalali. Men shu o'g'lim bilan mana shunday qilib o'qidim. Meni yuzim kerak bunga anaqa qilish uchun, bu anaqani ko'chirish uchun. Albatta yuzim kerak. Ustozimiz Boburbek ham darslarni qiziqarli va tushunarli o'tadilar. Ishda tushlik vaqti ko'rsam bo'ladigan platformadagi video darslar va interaktiv mashqlar bor ekan. Voy, assistentlarni aytmaysizmi? Har hafta xabar olib telefon qiladilar. Meni assistentim Misevich. Har xil mavzuda ingliz tilida speaking qilamiz. Xullas menga juda qulay va hamyonbop. 6 oyda bo'lib to'lashga olganman. Hello everyone, my name is Nauruz Inoyatov. I have been in Miss Nasiba class for 2 months. I am improving my English pretty well. I would like to get more lessons to be able to communicate perfect English. Engame yozilganlardan keyin nimalar bo'ladi? Kelinglar shu narsalar haqida
gapirsak. Ingame onlayn maktabiga yozilishingiz bilan nimalar bo'ladi? Siz bilan shaxsiy assistentingiz aloqaga chiqadi va platformaga dostуп beradi. Platformada sizga kerak bo'ladigan lug'at, video darslar va interaktiv mashqlar bo'ladi. Undan tashqari bo'sh vaqtingizda ingliz tilida kinolar ham ko'rsangiz bo'ladi. Keyingi sizga taqdim etiladigan narsa bu guruh uchun havola. Sizga havola tashlanishi bilan guruhga qo'shilib olishingiz kerak bo'ladi. Siz guruhdoshlaringiz bilan tanishib, belgilangan vaqtda onlayn darslarga qatnashishingiz mumkin. Ustozlar tajribasi onlayn ta'limda 3 yildan ko'proq va IELTSlari 7 dan baland. Malakali ustozlar. Undan tashqari haftada bir marta shaxsiy assistentingiz aloqaga chiqib, darslaringiz qanday ketayotgani haqida suhbat quradi. Va albatta, bularning hammasi ingliz tilida bo'ladi. Maktabimizda har bir daraja davomiylik 2 oyni tashkil qilib, siz beginner darajasini 2 oyda, keyingi elementary darajasini 2 oyda tugatishingiz mumkin. Va har bir darajani tugatganingizdan so'ng sizga platformada onlayn sertifikat taqdim etiladi. O'qishlaringizga omad tilayman. Sog' bo'ling, salomat. Endi qaranglar, shu kurs uchun necha pul to'lashga tayyorsiz degan savolni beruvdik biz. Endi qaranglar, o'zi kimdir 1 million yozdi, kimdir 400 ming, kimdir 800 ming, kimdir 900 ming deb yozdi. Kelaylik shu narsa haqida gapirsak, aslida shu kursimizning narxi 800 ming bir oyga va 2 oyga 1 million 600. Lekin aynan siz masterclassimizga kirib, o'zingiz ustida ishlaganingiz uchun, boshidan oxirigacha o'tirganingiz uchun sizga 24 soat mobaynida sizlarga shunaqa diskount beriladiki, bir oylik kursini bor yo'g'i 620 ming so'mga va 2 oyligini 1 million 240 ming so'mga olishingiz mumkin. Undan tashqari savollaringiz bo'lsa, bo'pti, to'lov qanday qilib qilsam bo'ladi to'lovni deydigan bo'lsanglar, mutlaqo xohlagan platformangizdan to'lashingiz mumkin. PayMe, Click, Paynet. Undan tashqari, misol tariqasida hozir men pul ishlatish niyatim yo'q, men pul sarflash niyatim yo'q deydigan bo'lsanglar ham, men keyinroq boshlayman, keyingi oy boshlayman deydigan bo'lsanglar, shunda ham Alif Nasiya, Uzumbank yoki yana bitta platforma nima edi? Paylaterdan ham bemalol kirib, xohlasanglar 1 oyga, xohlasanglar hattoki 6 oyga ham to'lov qilib, o'zingizlarning intizomiylar ustidan tashib ketmasligingiz uchun yana bitta to'lov qilib, har oyma-oy to'lov qilishingiz mumkin. Mutlaqo hamma narsa maksimal darajada qulay. O'quvchilarimiz faqatgina o'qisa bo'ldi deb. Qanaqa qilib to'lov qilinadi? Xohlagan platformangizga kirasiz va Ingame'ni qidirib topasiz. Ko'rib turishingiz mumkin. Biz onlayn maktabimiz. Kimnidirning kartasiga pul o'tkazib, shunchaki yo'qolib qolib, yonib ketmaysiz. Darslaringiz 100% samarali darajada o'tadi. Qanaqa qilib qilinadi? Yozamiz, tarifni tanlaymiz, familiya, ismi, sharifingizni yozib qo'ying, nomeringizni yozib qo'ying va to'lov narxini ham yozib qo'ying. Agar shunda ham yo'q, menda hozir to'lov qilishni imkoniyati yo'q deydigan bo'lsanglar, yo'q, men mana shunda ham pul to'lamoqchiman, uzunlashaymi, alifnashidan qila olmayman deydigan bo'lsanglar, shunchaki bizda bor yo'g'i 50 ta joyimiz qolgan. Hozir 50 ta kvotalarimiz, 50 ta slotlarimiz bor o'quvchilarimiz uchun. Qaysidir miqdorda, qaysidir bir qismini to'lovini qiladigan bo'lsanglar, o'zingizlarning joylarni egallab qo'yishingiz mumkin. Hozirning o'zida mana shu vebinarni oxiri tugashigacha siz qaysidir mana shu to'lovni bir qismini to'lab qo'yadigan bo'lsanglar, o'zingizlarning joylarni egallab qo'yasizlar. Undan keyin bir hafta davomida siz bemalol to'lovni qilishingiz mumkin. 3 kunmi, 2 kunmi, 2 kun davomida bemalol to'lovni qilishingiz mumkin. Eslatib o'taman, agarda siz hozir faqat moliyaviy tarafdan o'ylayotgan bo'lsangiz, bu eng qulay narxlarda, eng hamyonbop narxlarda va eng qulay imtiyozlar bilan berilayotgan sizga imkoniyatdir. O'shanga o'ylab ko'ring. Misol tariqasida keltirib o'taman, yana hozir butun bir marketni, butun bir O'zbekistonda darslar olib ketib olayotganda narxlarni tanishib chiqadigan bo'lsangiz, unaqa narxlar topish juda ham qiyin. Aslida unaqa programmaga, unaqa metodikalarga har bitta o'qituvchi kamida 3 yillik tajribaga ega. Metodika maksimal darajada siz ingliz tilini a'lo tarzda o'rganishingiz uchun yaratilgan. To'lov qilgan bo'lsangiz, shunchaki berilgan link orqali o'tib, screenshotni jo'natib qo'yasiz va tez vaqt orasida bizning sales assistentlarimiz, bizning menejerlarimiz o'zlari sizga aloqaga chiqib, hamma narsa bo'yicha instruktaj berib, sizlarga
hamma narsani tushuntirib o'tadi. Endi esa sizga katta sovg'amiz bor. Siz ko'rib turganingizdek, bizning a'lo tarzda yaratilgan platformamizga ega bo'lishingiz mumkin. Ega bo'lasiz, chunki master klassimizda boshidan oxirigacha o'tirdingiz va mukofot sifatida sizlarga 60 kun mobaynida shu platformamizni mutlaqo bepul tarzda ishlatishingiz mumkin. O'zingiz ham ko'rasizki, qanchalik yaxshilab, qanchalik detalli, har bitta detalni o'ylab shu narsa ishlanganki, men rivojlanyapman, men o'zimning ustida ishlayapman. Hozir esa shu narsani tushuntirib o'tgunimgacha esingizdan chiqmasin. Shu vebinarni oxirigacha, vebinarni ham biz mutlaq 5 minutda xudo xolasa bitiramiz. 5 minut mobaynida, 5 daqiqa mobaynida siz agar to'lovning bir qismini yoki to'lovni o'zini amalga oshiradigan bo'lsangiz, siz 800 ming o'rniga 620 mingga to'lov qilasiz va misol tariqasida yana hozir pulingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, qaysidir qismini ham qilib oladigan bo'lsangiz, o'zingizni joyingizni yo'qotib olmaysiz, chunki joylar soni cheklangan va bu imkoniyatni qo'ldan boy bermasligingizni maslahat bergan bo'lardim. Platformamizda nafaqat mashqlar bor, ko'rib turganingizdek, maksimal interaktiv bilan yaratilgan Mr. Bing bilan bizning AI bilan quritilgan, o'zimizning aktyorimiz bilan, o'zimizning o'qituvchimiz bilan yaratilgan onlayn darsliklarni ham ko'rishingiz mumkin. Buning uchun siz in-game 25 promo kodini shunaqa berilgan akkauntga yozib yuborsangiz bo'ldi. Sizga 24 soat ichida sizga dostуп beriladi. Undan tashqari 24 soat ichida, bir kun ichida siz triggerlar haqida gaplashdik kecha va so'z berib qo'ydik. O'sha triggerlarni foydali qilib maksimal darajada ishlatish va esdan chiqarmaslik uchun sizga stiker pak ham beriladi. O'sha triggerlarning yonida siz eslatma qilib yopishtirib qo'ysangiz bo'ladi. Yana bir marta eslatib o'taman, shu vebinarning oxirigacha ham biz 3,5 daqiqamiz qoldi. Agar to'lovni bir qismini hoziroq qilsangiz, siz o'zingizni joyingizni unutib olmaysiz, yo'qotib olmaysiz. Tekshirib ko'ramiz, to'lov qilganlar bormi? To'lovni qildim, kimga tashlash kerak deb mana yozishyapti odamlar. Berilgan hozir ko'rsataman. Bizda akkauntimiz bor. Shu akkauntga bor yo'g'i shunchaki screenshot sifatida chekni yuborsangiz bo'ldi. In-game menejeri, in-game nижний прочерк, in-game menejeriga yuborsangiz bo'ldi. Tabriklayman. Bugundan boshlab siz in-game onlayn maktabini o'quvchisiga aylandingiz. Mana hozir aytishyapti bizga, hattoki 100 ming emas, bir qismini to'lash uchun bor yo'g'i 50 ming to'lab qo'ysangiz ham, o'zingiz joyingizni egallab qo'ysangiz bo'ldi. Men band qilib qo'yaman. Mana joyimni boshqaga berib qo'ymanglar. Men sizlar bilan o'qish niyatim bor deydigan bo'lsangiz, to'lovni qilib shu in-game menejeriga screenshotni yuboring va in-game onlayn maktabini o'quvchisiga aylaning va tez orada ingliz tilida gapirishni boshlang. Esingizdan chiqmasin, in-game onlayn maktabi maksimal tez tarzda sizga ingliz tilini o'rgatadi. Hamma yoqda 3 oydan 4 oygacha bo'ladigan bo'lsa, bizda bitta darajani bor yo'g'i 2 oyda bitirasiz va shunda siz nafaqat vaqtingizni, balki pulingizni ham kamroq sarflaysiz. Vaqtingizni tejaysiz, pulingizni tejaysiz. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Nimaga bu narsalarni aytib o'taman? Chunki tushunaman, sizlar hammalar bandsizlar. Sizlarga vaqt juda ham zid, vaqt juda ham muhim. Vaqtni ayash uchun, vaqtni bekordan bekor ketkazmaslik uchun hozirni o'zida boshlang. Bugunni o'zida jo'natamiz promokodni ham xuddi shu akkauntga jo'natamiz. In-game 25 promo kodini in-game menejeriga biz jo'natamiz, hozircha ko'rsatasiz skrinda. Undan tashqari to'lov qilgan bo'lsanglar ham, joylarni egallab qo'yish uchun o'sha skrinshotlarni ham yuboringlar yoki to'liq to'lov qilgan bo'lsanglar ham esingizdan chiqmasin. Negaki iloji boricha tezroq faol tarzda joyingizni egallab qo'yishni maslahat berardimki, chunki o'zingizga bergan so'zga qarab, o'zingiz qo'ygan maqsadlaringizga qarab vaqtni bekordan bekor ketkazmang deb maslahat bergan bo'lardim. Chunki bu offerimiz, bu bizning diskontimiz, shunaqa skidkamiz bor yo'g'i 24 soat mobaynida aktiv bo'ladi. 24 soatdan keyin afsus, lekin yana boshidan 800 mingdan bir oy bor yo'g'i bir oylik to'lovni 800 mingga to'lashga majbur bo'lasiz. O'shanga bekordan bekor shu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Akkauntni tashab beringlar. Xo'p bo'ladi. Hozirning o'zida Telegram kanalimizga kiradigan bo'lsangiz, Telegram kanaliga biz akkauntimizni tashab bo'ldik.
menejerga, to'pato'g'ri menejerga in-game qayerdan yuklaymiz? Bu platformaga yana menejerimizga yozadigan bo'lsangiz, o'zi platformaga qo'shib hammasini tushuntirib beradi. Kimga jo'natamiz promokodni? In-game menejeriga. Promokodni ham, to'lov cheklarini ham biz in-game menejeriga yuboramiz. Guruh necha kishidan iborat bo'ladi? Guruh ko'p bilan 14 kishidan iborat bo'ladi, lekin 14 kishidan oshib ketmaydi 100%. Bu oddiy guruh. Undan tashqari mini guruhlarimiz ham bor, individual darslarimiz ham bor. Dars qachondan boshlanadi deb so'rashyapti bu yerda. Dars iloji qadar qanchaki tezroq to'lovni qilib, bizani jamoamizga qo'shilishingiz bilan shu haftaning o'zida darslar boshlanadi. 1-2 kun atrofida. Sizlarga kattakon rahmat, qatnashganingiz uchun rahmat. Yana bir marotaba eslataman, agar hozirning o'zida joyingizni egallash uchun to'lov qaysidir qismi 50 ming so'm, bor yo'g'i 50 ming so'm, 100 ming so'm to'lovini qilib jo'natib screenshotni yuboradigan bo'lsangiz, joyingiz band bo'ladi. Faqat siz uchun ketib qolmaydi, boshqa guruhlar to'lib qolmaydi va vaqtingizni bekordan bekor ishlatib qo'ymaysiz. Eslatib o'taman, to'lov qisman qilmoqchiman, to'lovni bitida qila olmayman deydigan bo'lsangiz, bemalol Alif va Uzum platformalaridan foydalanib, Paylater platformalaridan foydalanib, xohlasanglar 2 oy, xohlasanglar 4 oy, xohlasanglar 6 oy mobaynida qisman to'lashingiz mumkin. Chunki biz o'quvchilarimizga maksimal darajada ko'maklashishga harakat qilamiz. Agarda hozirda savollaringiz yo'q bo'lgan bo'lsa, bekordan bekor vaqtingizni ketkazmang, kiring, to'lov qiling, in-game onlayn maktabini o'quvchisiga aylaning. Qo'shilganingiz uchun kattakon rahmat. Vaqt ajratib ingliz tilini rivojlantirish uchun o'zingizlarni sabrli bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Tez orada ko'rishguncha.